بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. السلام عليكم عزيز ومحترم استاذلار، حرمتلي مهمانلار، خوش كيلبسيز قدملرينيزگه حسنات. دين و علم امانتدر ناملي علمي انجمانمزني اچيق ديب اعلان قلامز. عادتگه كوره انجمانمزني قرآن تلاواتي و استاذلارنين دعالاري بلن باشلايمز. رحمت قوركم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الناس
فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله پروردگارا وقلگن کلام شریفین دن حاصل بولگن ثواب‌لردن اولا پیغمبرمز محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم نروح پاکلارگه دینینگ یولده خزمت قلب اتکن عالم و علمالرمز دیارمزدن اتکن برچه عزیزلر دینینگ یولده خزمت قلب اتکن علمالر قاری و قررالرگه منشو معرفت مسکنن اساس چسی بولگن برادرمز شیخ حضرتلرن روحلارنه هم برچه لرنه کلام شریفین رو آیت حرفلردن ثواب‌لردن بهرمند ایلب آخرت درجات مقاملرن یقاری بولشنه نزدیزن حضرتنه که آرتده قلدرگن شاگردلره اکشنی ازداشلره برچلرنه هم اوزین هفزی ماینگ دسترب دینین یولو دگالو باریتکن فعالیتلره ده اوزین مددکار بولوب ترلی بالا آبادلردن یمانلرن شهرلردن اوزین هفزی ماینگ دسترگیزن منشو معرفت چراغنه تا روز قیامت یارب مسلمانلرگه دینمزگه خزمت قلدگن علم معرفت مسکنه بولوب قلشلگنه اوزین نصیب قلگیزن وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك. الله سبحانه وتعالى قرآن كريم ده مرحمة قلب شندي ديده. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. بز بو أمانتنا أسمان لرجال. yerga va tog'larga taklif qildik. Ular uni ko'tarishdan bosh tortdilar va undan qo'rqdilar. Uni inson ko'tardi. Mufassir ulamolarning fikriga ko'ra ushbu oyat karimadagi omonatdan murod din va uning ahkomlaridir. Alloh azza va jalla tomonidan inson zotiga topshirilgan eng buyuk omonat, demak,
din ekan. Shubhasiz har bir musulmon banda ushbu omonatning ahamiyatini, qadr-qimmatini anglab yetishi, uning haqqini ado qilishi va muhofaza qilishi lozimdir. Tabiiyki, din omonatini saqlash va himoya qilish borasidagi asosiy yuk avvalo ulamolar, ilm ahllarining zimmasiga tushadi. Islom ummatining solih salaflari, sahobalar, tobiinlar, tabaa tobiinlar va ulardan keyingi davr ulamolari ushbu omonatni go'zal suratda muhofaza qilib, bor imkoniyatlarini ishga solib, bu yo'lda jonlari-yu mollarini qurbon qildilar va bu ulug' omonatni keyingi avlodlarga komil shaklda hech qanday nuqsonsiz yetkazdilar. Ha, azizlar, din inson hayotidagi eng aziz ne'matdir. U shunday ulug' omonatki, uning nomidan gapirish, ahkomlarini yetkazish hamma uchun ham ruxsat etiladigan vazifa emas. Din nomidan gapirish, shariat ahkomlarini tarqatish va da'vat qilishning o'ziga xos me'yorlari va shartlari bor. Shunday ekan, islom nomidan kimlar gapirishga haqli? Islom nomidan gapirishning mas'uliyati qanday? Texnika taraqqiy etgan hozirgi davrda internet sahifalari va ijtimoiy tarmoqlarda din ahkomlarini, diniy ma'lumotlarni tarqatish hammaga ham joizmi? Agar joiz bo'lsa, qay shaklda bo'lishi kerak va buning mas'uliyati qanday? Onlayn tarzda fatvo berish, dars berish mumkinmi? Mumkin bo'lsa, kimlarga mumkin? Ommaviy axborot vositalari, internet sahifalari, ijtimoiy tarmoqlarda diniy ma'lumotlarni tarqatish borasida ilm ahllarining o'zaro munosabatlari qanday bo'lishi kerak? Umuman, ilm va ilm ahllariga ehtirom qanday bo'lishi kerak? Shu va shu kabi savollarga bugungi jumanimizda batafsil javob topish maqsadida ustozlarimiz, domlalarimiz, ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining ba'zi hammaslaklari va shogirdlarini taklif qilganmiz. Alloh azza va jalla boshlagan ushbu anjumanimizni xayrli, barakali bo'lishi, undan ko'zlagan maqsadlarimizga kutganimizdan da ortig'i bilan erishishimizni, qiyomat kuni solih amallarimiz tarozisini bosuvchi amallardan bo'lishini nasib etsin. Hozir mamnuniyat ila so'zni Toshkent shahar To'xtaboy jome masjidi imom xatibi ustoz Ishoqjon nomlaga berib, islom nomidan gapirishdagi omonatdorlik va uning mas'uliyati mavzusidagi suhbatlaridan bo'lamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin wal aqibatu lil muttaqin. Vassalatu vassalamu ala khayri khalqihi Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Alloh taologa beadad hamdu sanolarimiz va payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga esa behisob salovat va durudlarimiz bo'lsin. Hamda ushbu anjumanni uyushtirganlar, tashkillashtirganlar va ularning da'vatlariga javoban tashrif qudum qilib kelgan avvalo ustozlarimiz, murabbiylarimiz, ulug'larimiz, aziz mehmonlarimiz, Alloh barchalaringni ixlosi e'tiqod ila bosgan har bir qadamlaringizga bitmas tuganmas ajr mukofotlar, savoblar yozgan bo'lsin. Ushbu ilm va ma'rifat maskanida olib borilayotgan faoliyatlar, amaliyotlarga Alloh taolo xayru barakalarini o'zi nozir qilsin. Azizlar, haqiqatan ham mana hozirda bu o'rtani olib boruvchi qori ukamiz aytib o'tganlaridek, din va diyonat insoniyat uchun topshirilgan eng katta omonatdir. Omonatni aslida katta kichigi yo'q. Har qanday omonat bir insonga topshirilar ekan, albatta o'shani eng kichik omonat bo'lsa ham saqlash va topshirgan zotga, egasiga to'liqligicha mukammal holda, butun holatda qaytarmoqlik mas'uliyati yuklatiladi. Bu borada Alloh subhanahu va taolo omonatdorlarni maqtab oyati karimasida a'udhu billahi minash shaytonir rojim vallazina hum li amanatihim va ahdihim ra'un sadaqallohul azim. Ular
amonatlar va ahdu paymonlariga rioya qilguvchilardir deb haqiqiy komil mo'min musulmonlarni madh etadi. Demak, bu borada amonat va ahdu paymonga vafo qilish, uni ado etishlikda hattoki amonat qabul qilib olgan inson bilan amonat qo'yguvchi insonni na dini va na kelib chiqishi va na irqi hech qanday narsasi farq qilmaydi. Musulmonning huzuriga kim omonat qo'yishni qat'iy nazar, musulmon albatta uni saqlash kerak, omonatga xiyonat qilmaslik kerak. Kim bilan ahdu paymon qilgan bo'lsa, albatta ahdu paymoniga ham vafo qilishi kerak ekanligi kelib chiqadi. Endi din bu eng buyuk omonat. Shuning uchun ham Alloh taolo dinni kimni qalbiga o'zi hidoyat qilib bergan bo'lsa, u musulmon, mu'min bo'lar ekan, buyuk bir omonatni qabul qilib olgan bo'ladi. Ammo mana shu omonatni saqlash, uni kelajak avlodga yetkazish, bus butunligicha, to'liq mukammalligicha, barcha nuqsonliklardan, ayiblardan, kamchiliklardan himoya qilgan holatni yetkazira bera olishik mas'uliyati esa bu hammaga bir xil yuklatilmaydi. Balki bularning ichida alohida ahli ilmlar, ahli taqvolar, mujtahid ulamolar, alohida mashoyixlarimiz, ya'ni diniy ilmu ma'rifatni o'zida hosil qilgan, ilmu ma'rifatni egallagan, uni sohiblari bo'lgan va ana shunga javobgar bo'lgan shaxslarning zimmasida boshqalarniga nisbatan ulug'roq, ko'proq, kuchliroq bir omonat bo'lish kerak. Haqiqatan ham hozirgi kunda fan texnika o'ta rivojlanganligi tufayli internet sahifalarida bo'lsin yoki axborot uzatish, ulashish, tarqatish vositalarida, matbuotlarda bo'lsin, kitoblar chopilishlar bilan bo'lsin, oyna jahon orqali bo'lsin, dini diyonat nomidan gapiradiganlar kundan kunga ko'payib boryapti. Chunki bu insonlarning eng hassos joyi. Har qanday kichik musulmon ham o'zini diniga va uning ma'lumotlariga butun vujudi bilan qiziqadi, beriladi. Mana shu hassoslikdan unumli foydalanayotgan firibgarlar ham yo'q emas. Ushbu qiziqish mana shu harislikdan bo'ladigan muhabbatdan, ixlosdan o'zini shaxsiy manfaati yo'lida, tijorat yo'lida, mol-u dunyo orttirishi yo'lida, shuhratparastlik, obro'-e'tibor orttirishi yo'lida ham foydalanib uni suiiste'mol qilayotganlar yo'q emas. Oddiy insonlarni ham ichida bor. Hattoki ba'zi bir ahli ilmlarni ham ichida ming afsuski ana shunda toifalar, sinflar, jamoalar topiladi. Oddiy insonlarning ichida nima uchun ular diniy hukmlarga aralashadilar? Nima uchun ular dinni nomidan gapirishga qiziqadilar? Ba'zi birlari bilib bilmasdan, ya'ni dinga zarar yetkazishlik qasdi yo'q, niyati yo'q. Lekin din to'g'risida gapirish va u haqidagi ma'lumotlarni boshqalar bilan o'rtoqlashishni yaxshi ko'rganligi, o'zida bor narsani boshqalar bilan baham ko'rishlik xususiyati, hissiyoti kuchli bo'lganligi tufayli ham balki din to'g'risida gapirib qo'yotgandir. Balki ularning ba'zi birlari boshqalar tarafidan ularga yetkazilgan quyidagi oyati karimaning taxtiga kirishlik uchun umidvor bo'lib, ya'ni a'udhu billahi minash shaytonir rojim وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Ana sizlardan bir jamoa, bir ummat bo'lsinki, ular yaxshilikka chaqirsinlar. Ular amru ma'ruf qilsinlar, nahy munkar qilsinlar va ana o'shalar najot topuvchilardir deydi Alloh taolo. Shunday jamoalar bor, shunday guruhlar bor. O'zlarini aynan shu oyati karimadagi ummat bizmiz deydi. Aynan shu jamoa bizmiz deydi. Dinning barcha mas'uliyati go'yoki ularning zimmasiga yuklatilgan u, ular hamma din ahkomlarini boshqalarga har qanday yo'l bilan bo'lsa ham tarqatishlik o'zlarini eng buyuk vazifasi deb biladilar. Va mana bu borada qattiq adashadilar, yanglishadilar. Chunki bu guruhni, bu jamoani ustida mujtahid ulamolar turganlari yo'q. Bu jamoani guruhni hozirgi kunda ham boshqarib turguvchi shu homiylari bo'lsin yoki shu jamoani tuzganlar, asos solganlar, hozirgi kunda boshqarib turuvchi rahbarlari bo'lsin yoki ustozlari bo'lsin yoki kichik-kichik guruhlarning rahbarlari bo'lsin, amirlari bo'lsin, deyarli hammalari din-diyonat to'g'risidagi omonatdorlikni to'liq his qilmaydigan insonlar.
Shuning uchun ham ular o'zlarini qo'l ostidagi insonlarga dini diyonat to'g'risida qayerda bo'lsa, qanday sharoitda, har qanday muhitda ham bor narsani yetkazishlikni vazifa qilib tayinlaydi. Natijada esa insonlarning o'rtasida ixtiloflar, tushunmovchiliklar, kelishmovchiliklar, bir-birlari bilan ochiqchasiga munozara qilish, tortishish hattoki qon to'kishgacha borib yetadi. Bizning yurtimizda ham ana shunday insonlar yo'q emas. Xorijdan turib boshqarilayotgan ba'zi bir jamoa guruh a'zolari yurtimizda bir necha asrlardan beri tinch, xotirjam asoyishtalik ila ustozlarning nazoratlari ostida nihoyatda yaxshi bir rivoj topib kelayotgan Hanafi mazhabiga qarshi o't ochayotganlar, Hanafi mazhabiga qarshi tosh otayotganlar va bu mazhab to'g'risida salbiy fikrlarni tarqatib, o'zlaricha 3-ta 4-ta oyati karima yoki 1-2-ta hadis sharifni yoki ba'zi bir o'zlarining qo'shtiroq ichidagi ulamolarining so'zlarini dastak qilib olib, mujtahid ulamolarning tuzgan yo'llariga qarshi chiqayotganlar, tuhmat toshlarini otayotganlar, xosatan dini diyonat ilmi ma'rifatidan hanuz to'liq bahramand bo'lmagan yoshlarimizni fikrlarini o'zlarini vayronkor g'oyalari bilan egallab, chulg'ab, qamrab olayotganliklari va katta-katta yurtimiz ulamolariga, ustozlarimizga, mashoyix azizlarimizga qo'rqmasdan qarshi chiqib so'z otayotgan bir yoshlar guruhiga aylantirib qo'yotganligi hech qaysi birimizga sir emas. Aslida o'sha oyati karimadagi baltakum minkum ummatun, ya'ni ummatdan maqsad barcha tafsirlarimizda, xosatan masalan Ibn Kasir rahmatullohi alayhining Tafsiru Qur'onul Azim kitoblarida ham o'sha ummat, o'sha jamoa bu ulamolar deganlar. Hattoki mujtahid ulamolarimiz bu sahobi ikromlarni ham hammasi emas. Sahobi ikromlarni ham ichlarida xoslari, tobi'inlarni ham ichlarida xoslari, mujtahid ulamolar. Ana shulargina mana shu vazifaga haqiqiy mas'ul, shunga javobgar shaxslar deyilgan. Shuning uchun ham sahobi ikromlardan hammalari fatvo berishi huquqiga ega bo'lmaganlar. Balki sahobi ikromlarning ichlarida sanoqlilarigina ana shunday ulug' maqomga erishganlar, qolganlari esa ulardan o'qib, o'rganib, so'rab, ulardan o'rganganlarini, ulardan bilganlarinigina aniq va tiniq holda yetkazira olsa rivoyat qilganlar, bo'lmasa to'xtaganlar. Masalan, eng buyuk sahobi ikromlardan birlari Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning huzurlarida 10 yil tanaffussiz soyadek ergashib yurib, doimiy holda ta'lim olgan zot Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan nima uchun ko'p hadisi sharif rivoyat qilmaslik to'g'risida so'ralganda u zot aytgan ekanlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning bir hadis shariflarini eshitganimdan keyin rivoyat qilishga ko'p berilmay qo'yganman. Ya'ni u zot aytganlarki, "Man ta'ammada alayya kadiban falyatabawwa maq'adahu minan nar." Ya'ni kimiki meni nomimdan qasdan biror bir yolg'on xabarni, so'zni gapirsa, aytsa, yetkazirsa, tarqatadigan bo'lsa, u jahannamdan o'zini joyini tayyorlayversin yoki o'sha jahannamdagi joyiga tayyorgarlik ko'raversin degan ma'noda aytganlar. Shuning uchun ko'p rivoyat qilmayman, undan saqlanaman, mabodo bilmasdan yanglishib xato, ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytmagan so'zlarni aytib qo'yishdan qo'rqaman degan ekanlar. Yoki buyuk sahobi ikromlardan birlari Zubayr ibn Avam radhiyallohu anhudan o'g'illari Abdulloh ibn Zubayr radhiyallohu anhu so'raldilar: "Ya otajon, nima uchun boshqalari kabi siz hadislar rivoyat qilmaysiz? Boshqalardan eshitadigan rivoyatlarimiz nima uchun sizdan eshitmaymiz? Yoki siz bu borada ko'p hadislarni bilmaysizmi?" degan ma'noda so'raganlarda Zubayr ibn Avam radhiyallohu anhu ham xuddi yuqoridagi hadis sharifni, "Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan ana shu hadislarni eshitganimdan keyin rivoyat qilishdan to'xtaganman. Qo'rqaman nihoyatda rivoyat qilishdan." O'sha inson bashar xato o'tib ketib qolsa, Allohning o'zi asrasin, chunki doim ko'z oldimda do'zaxdagi o'rin ko'rinib turadi. Ana shundan qo'rqib rivoyat qilmayman degan ekanlar. Va bu omonatdorlik, mana shu vafo, ushbu sadoqat, bu haqiqiy musulmonchilik, komillik, ixlos muhabbat tobi'inlarga ham o'tgan. Tobi'inlar davrida ham, keyingi tabi tobi'inlar davrida ham, ya'ni o'sha 3 asr saodat asridagi barcha ulug'larimiz to'liqligicha amal qilganlar. Ularning davrida bu borada hech qanday xiyonat bo'lmagan, vafosizlik bo'lmagan.
ixtiloflar va har xil kelishmovchiliklar kelib chiqmagan, balki islom sofligini saqlab qolgan. Ming afsuslar bo'lsinki, keyingi davrlarda mana shu omonatdorlik hissini ba'zi birlar mol va dunyoga almashtira boshladi. Kimlardir obro' e'tiborga almashtira boshladi. Yana kimlardir boshqa bir maqsadlar ila, balki dinning o'zagiga, ildiziga bolta urish maqsadlari ila ham yuzlab, balki minglab to'qima hadislarni shariatimizga kiritishga harakat qildi. Endi oyati karimaga to'qima kiritishlikning umuman imkoniyati yo'q bo'lganligi tufayli ular islomning ikkinchi asosiy manbasi bo'lmuş hadisi sharifga hujum boshladi. Va aytib o'tganimizdek, keyingi asrlarda yuzlab ana shunday to'qima hadis shariflar, ming afsuslar bo'lsinki, diniy shar'iy kitoblarimiz ichiga ham kiritildi, yozildi, bitildi va albatta unga qarshi chora-tadbirlar ham ko'rildi, ularni oldi ham olinildi. Alloh taolo o'zi qalbiga solgan buyuk allomalarimiz, muhaddislarimiz hadis shariflarni barcha illatlardan pokizalab, tozalab bizlargacha yetib kelmoqligiga harakat qilganlar, Alloh ularni albatta o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Endi oddiy insonlar, aytib o'tganimizdek, biz ham o'sha haqiqiy najot topguvchi ummatlardan bo'lamiz degan ma'noda bilgan narsasini hozirgi kunda internet sahifalarida tarqatib yuborayotganlari kundan-kunga ko'payib boryapti. Balki ular savob talab qilishayotgandir. Balki o'zlaricha to'g'ri ishni qilishayotgandir. Hattoki ba'zi bir shaxs va jamoalar internetlarda to'qima bir hadis sharifni yozadida o'zlaricha shuni tarqatmagan inson unday baloga giriftor bo'ladi. Faloncha insonga tarqa xabarlatmasa, falonda qanday kasofatlarga duchor bo'ladi. Mana shuncha kunni ichida agar tarqatmasa, falon narsaga uchraydi, mubtalo bo'ladi. Tarqatganlar esa falon savoblarga erishadi. Ega bo'ladi va hokazo bo'ladi degan bir tarafdan bashorat, bir tarafdan tahdidli xabarlarni ham tarqatyaptiki, oddiy insonlar uni bilmaganligi uchun bir necha o'nlab, yuzlab odamlarga tarqatib yuboryapti. Ming afsuski, ana shu narsa shariatning ahkomi sifatida tarqalib zohir bo'lib qolyapti. Bizni o'zimizdan hattoki bir necha shu internet sahifalarida hali shariat bo'yicha to'liq ilmi ma'rifatga ega bo'lmaganlar shu narsani yuborib turib, qora aka yoki ustoz, mana shu narsani qanchalik haq yoki nohaq ekanligi to'g'risida bir tushuncha bersangiz, menga shunaqangi xabar kelib qoldi. Bu xabarlar birinchi o'rinda xorijdan turib tarqatiladi. Qo'shni mamlakatlardan yoki uzoq mamlakatlardan turib tarqatiladi-da, internet sahifalarida xuddi yomg'irdan keyingi qo'ziqor hamma yo'lni birdan egallaydi. Oddiy mo'min musulmonlar esa tahdiddan nihoyatda qo'rqadi. Namoz o'qimaslik, roza tutmaslik, hattoki boshqa katta-katta qotillik, katta-katta gunoh ma'siyatlardan qo'rqmasa ham, lekin mana shu xabarni tarqatmasa, yozib qo'yilgan tahdiddan xuddi jahannamning olovidan qo'rqqandek qo'rqishadi. Natijada tarqatishni o'zining buyuk musulmonlik sharafli burchi, mas'uliyati deb biladi, hammaga tarqatib yuboradi. Uni oqibatida esa yana minglab, ming afsuslar bo'lsinki, diniy tarafdan savodsiz bo'lgan, soddagina samimiy bo'lgan mo'min musulmonlarimizni yo'lda adashishligiga, turli tuman ixtilofli fikrlarga borib qo'yishiga sababchi bo'ladi. Ular shu narsani bilishlari kerakki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yuqorida tilovat o'tgan Qur'oni Karimning, ya'ni oyati karimaning tafsirida quyidagi hadislardan aytganlar. Va man ro'a minkum munkaron falyughayyirhu biyadihi, fa illam yastati fa bilisanihi, fa illam yastati fa biqalbihi va zalika ad'aful iymon. Sizlardan qaysi birlaring biror bir munkar ishni ko'radigan bo'lsa, avvalo qo'li bilan qaytarsin. Imkoniyati bo'lmasa tili bilan qaytarsin, so'z orqali. Unga ham imkoniyati bo'lmasa, qalbi ila uni yomon ko'rsa, nafratlansin va bu eng zaif iymondir deb marhamat qilganlar. Mana demak, din omonat har birimiz uchun, lekin buni yetkazdirish borasida, amrul ma'ruf va nahy munkar bo'lgan farzni bajarish, amalga oshirish borasida mana shu mezonni bilishimiz kerak. Bu eng sodda, oddiy yangi mo'min musulmon bilan katta allomaning oldidagi bir xil mas'uliyat emas. Katta allomalarning, masalan, xosatan qo'li bilan qaytarsin deganini ulamolarimiz sharhlab, shayx hazratlari ham o'zlarini o'sha hadis shariflarga sharh bergan kitoblarda yozadilarki, qo'l bilan qaytarish kimlarga? Bu rahbarlarga tegishli bo'lgan mas'uliyat. Masalan, har bir ota o'zining oilasiga rahbar. Marhamat, ayolini, farzandlarini, nevaralarini qo'li bilan qaytarishga imkoniyati bor, huquqi ham bor unga.
qudrati ham yetadi. Yoki rahbar o'z qo'li ostidagi xodimlarni xuddi shunday qo'li bilan qaytara olishi mumkin. Endi tili bilan qaytarilishini aytadilarki, ustoz shayx hazratlari, bu amru ma'ruf nahi munkar qiladigan ahli ilmlar, voizlar, ustozlar, murabbiylarning mas'uliyati. Ular amru ma'ruf nahi munkar qilish orqali, shar'iy ilmi ma'rifatdan hukmlarni xalqqa yetkazish orqali yomonlikdan qaytaradilar, nahi munkar qiladilar deydilar. Endi shunday sharoitlar bo'ladiki, na qo'l bilan qaytarib bo'ladi, va na og'iz til orqali so'z bilan qaytarib bo'ladi. Shunday holatlar bo'lib qoladi. Unday paytlarda esa qalbni o'zi bilangina o'sha holatni, o'sha ishni yomon ko'rib undan nafratlanib qo'yishni o'zi ham kifoya qiladi. Demak, oddiy insonlar biz ham qaytarishimiz kerak ekan, shu hadisga amal qilishimiz kerak ekan deb xohlagan odamini qo'li bilan borib, turtib, urib yoki tortib, kishanlab uni jazolay olmaydi. Yoki o'zi bilmagan holda amr ma'ruf nahi munkar qilishimiz kerak ekan deb xohlagan odamiga oyat va hadisda bor deb gapirib ketaverishligi bu aynan omonatga xiyonat qilishlik bo'ladi. Chunki ularning mas'uliyati emas. Alloh ularga bu javobgarlikni yuklamagan. Marhamat qilib oddiy insonlar ularga o'sha qilinayotgan ishning imkoniyati bo'lsa, faqatgina shariatimizda yaxshi ish emasligini aytib qo'yishlari mumkin. O'zlarining imkoniyati darajalaridan kelib chiqqan holatda. Hozir mana shu shariat nomidan gapirayotganlarni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadis shariflariga muvofiq 3 toifaga bo'lishimiz mumkin. O zoti barakot aytadilarki, la yaqussu ala an-nasi illa amirun aw ma'murun aw muxtalun dedilar. Ya'ni insonlarga shariat, din ahkomlari to'g'risida gapiradiganlar, amru ma'ruf va nahy munkar qiladiganlar amirlar bo'ladilar yoki ma'murlar bo'ladilar. Yoki mutakabbirlar, shuhratparastlar bo'ladilar deb marhamat qilganlar. Mana shu omonatdorlikni his qilgan birinchi o'rindagi amirlar, ya'ni amirlar kim? O'sha xalq, o'sha millat, o'sha jamoaning ichidagi eng ilmlisi, eng ma'rifatlisi, eng donosi, eng voizi, har taraflama yetugi bo'lgan insonni xalq o'ziga amir qilib saylaydi, o'ziga rahbar qilib saylaydi. Birinchi o'rinda xalqni demak yomonlikdan qaytarish, yaxshilikka buyurish ana shu rahbarlarning vazifasi, mas'uliyatidir. Bu borada albatta diniy rahbarlar, ulamolarimiz va hokazolar birinchi o'rinda turar ekanlar. Ikkinchisi, ana shu amirlarni o'zlari hamaga birdek bu narsani yetkazishga imkoniyatlari bo'lmaganligi tufayli ma'mur, ya'ni ular tomonidan vazifador qilib tayinlangan insonlar bor. Kerak bo'lsa mashhur ulamolardan, ustoz mashoyixlardan ijoza olgan, amru ma'ruf nahy munkar qilishlik vazifasini uddalay oladigan darajadagi ruxsatnomasi bo'lgan, shahodatnomasi bo'lgan, guvohnomasi bo'lgan, rahbariyat tomonidan tayin qilingan shu vazifaga insonlar, ya'ni imom xatiblar bo'lsin, mudarrislar bo'lsin, ulamolarimiz, mashoyixlarimiz, ustozlarimiz bo'lsin, mana bularki, demak shariat hukmlari, shariat to'g'risida gapirishga bu haqida hikoya qilishga, bu haqida rivoyat qilishlikka, amru ma'ruf nahy munkar qilishlikka ular javobgardirlar. Endi uchinchisi kim? Yana takror aytamiz, ko'cha-kuyda bo'lsin, internet sahifalarida bo'lsin, matbuotlarda bo'lsin, din ishiga ko'r-ko'rona aralashib, hamma yo'ni bulg'ab qo'yayotganlar, dinni nomiga dog' tushirayotganlar yoki dinni nomidan gapirib, unga xiyonat qilayotganlar, uni oyoq osti qilishga harakat qilayotganlar, balki dushmanlik qasdi bo'lgan insonlar ham borki, bular faqatgina o'sha hadis sharifdagi 3-chi toifa muxtal, ya'ni ular mutakabbirlar. Shuhratparastlik uchun, obro'-e'tibor uchun yoki qandaydir g'oyalarini amalga oshirish ma'nosidagina o'zlaricha va'z irshod qiladilar, shariat hukmidan gapiradilar, insonlarni dinga bo'lgan qiziqishini suiiste'mol qilib undan unumli foydalanib qoladilarki, Alloh ana shunday toifalar bo'lib qolishdan o'zi asrasin. Avvallari bunda imkoniyatlar chegaralangan bo'lsa, hozirgi kunda mana shu suiiste'mol qilishlik holati chegara bilmaydigan darajada keng miqyosda yoyilib ketdi. Chunki internetda bir necha lahzalarni o'zida butun dunyoga yolg'on xabarni, tuhmat, dinga nisbatan bo'xton bo'lgan xabarni, ulamolarning shaniga nisbatan aytilayotgan tuhmatlar, bo'xtonlar, yolg'on guvohliklar to'g'risidagi xabarlarni tarqatib yubordiyaptiki, hammasi dinni ildiziga urilayotgan bolta bo'ladi. Balki dini diyonatimizni nomidan gapirib, unga tuhmat qilayotganliklari uchun katta bir javobgarlikka, gunoh ma'siyatga botib borayotganligini alomati bo'ladi. Men umid qilardimki, alhamdulillah, bizning yurtimizda ustozimiz marhum shayx hazratlari tomonidan mana shu borada ham,
dini diyanat to'g'risida gapiriladigan insonlarning oldidagi mas'uliyat, omonatdorlik to'g'risida ham juda ham yaxshi bir ijodiy ishlar qilingan, yo'lga qo'yilgan, bu boradagi maktab, madrasa, dorul funonlarga asos solingan. Hozirgi kunda ulamolarimiz bir yoqadan bosh chiqarib, hammamiz birgalashgan holatda ana shu vazifalarni davom ettiryapmiz, lekin baribir sholi kurmaksiz bo'lmaydi deganlaridek, ba'zi bir g'arazlik ahli ilmlar ham borki, ulamolarning o'rtasiga, imomlarning o'rtasiga, ahli ilmlarning o'rtalariga g'illu g'ashni, fitna fasodni, bir-birlariga nisbatan adovat fikrida bo'lishlik tuyg'ularini solishga harakat qiladilar. Alloh taolo albatta ularning fitna fasodlaridan hammalarimizni o'z hifzi himoyasi asrasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Tashakkur domla, Alloh ilmiy da'aviy faoliyatingizga xayr baraka, muvaffaqiyatlar to'ysin. Ma'lumki, musulmon ulamolar tarixda islom da'vatini xalqlarga yetkazishning barcha vositalaridan unumli foydalanganlar. Hozirgi kunda internet tarmog'i orqali ma'lumotning tez tarqalishi, uni bir soniyada yer yuzidagi minglab, balki millionlab odamlarga yetkazish mumkinligi kabi jihatlardan kelib chiqsak, internet sahifalari, ijtimoiy tarmoqlar islom chaqirig'ini yetkazish, islomiy bilimlarni tarqatishda muhim rol o'ynaydi. Ma'lumki, mamlakatimiz yoshlari, xalqimiz orasida ham ijtimoiy tarmoqlardan foydalanuvchilar soni yildan yilga ko'payib bormoqda. Navbatdagi ma'ruza shu mavzuga bag'ishlangan bo'lib, internet va ijtimoiy tarmoqlarda ma'lumot tarqatish va uning mas'uliyati deb ataladi. Marhamat, so'z Mubashshir Ahmad domlaga. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu vassalamu ala rasulina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Men mavzuimni shunga tegishli bir yaqinda bo'lib o'tgan voqea bilan boshlamoqchiman. Mashinam buzilib, yaqinda yurmay qoldi. Usta uni hamma joyini ko'rib chiqib, benzin nasosi buzilgan ekan, shuni sotib olsangiz yurib ketadi mashina deb nima qildi, keyin olib keldik uni falon pul sarflab. Keyin o'rnatgandan keyin yurmadi mashina baribir. Keyin aytdi, menimcha endi kuch kompyuteri buzilgan bo'lsa kerak, u sal kamyoq qimmatroq bo'ladi, shuni olib bersangiz yurib ketadi deb nima qildi. Uni ham bozordan qidirib zo'rg'a topish ham qiyin bo'ldi. Qimmat narxda sotib olib olib berdik, unda ham yurmadi. Keyin kavladi hech narsa topolmagandan keyin boshqa bir nimani taklif qildik o'sha joyga. Kattaroq ustani u bir soatcha unnagandan keyin bitta ozginagina simi uzilgan ekan. Shuni ulab qo'yishlik bilan mashina yurib ketdi. Ya'ni menga ta'sir qilgan joyi shu bitta mashinani yaxshi tushunmasdan o'zi nomi usta. Nomi usta ishlab turgan, lekin yaxshi tushunmaganligi orqasidan masalan mijozni ancha-muncha xarajatga tushirib qo'ydi. 2 kun vaqt ketdi, uni orqasidan qancha yugur-yugur qilindi. Bu masala meni o'ylantirdi. Keyingi kunlarda bir bemorlik bor edi. 1-2 kun o'tib davolanishim kerakligi o'yi manzarasi o'sha usta voqeasini esladim. Agar shifokor ham sog'lig'imdagi muammoni ustadek noto'g'ri tashxis qo'yib davolasa nima bo'ladi? Sog'lom a'zoim uchun muolaja qilib dori-darmon yuborsa, uni sihhatimga zararligi, bu yoqda muammoli a'zoimdagi xastalik yanada zo'rayishini o'ylab biroz vahimaga tushdim. Endi bu odamni o'ziga tegishli muammo. Haligacha shuni o'ylab turib, davolanishga jur'at qila olmayapman. Yuqoridagi usta voqeasida hamyonga zarar bo'lardi. Shifokor masalasida ham agar u o'zini ishini ustasi bo'lmaydigan bo'lsa, hamyonga ham zarar, moddiy tomondan keyin sog'liqqa ham zarar bo'lardi. O'ylab qaraganda mana shu ikkovisini zarari dunyoviy zararlardan. Kim uchundir bu katta hisoblanadi, kim uchundir bu arzimagan zarar hisoblanadi. Ammo endi zarar ham dunyo va oxirat uchun bo'lsa-chi? Dinni o'rgatayotganlar xuddi yuqoridagi ustaga o'xshash yoki muhtamal shifokorga o'xshagan o'z ishining mohiri bo'lmasa-chi? Alloh bu holatdan saqlasin, juda ham katta muammolarga duch kelib qolinadi. Ya'ni din, uning mavzulari, ahkom va odoblarini o'rganish insonning nafaqat oxirat hayotining garovi, balki bu dunyodagi saodat va shaqovatining sababchisi ham bo'ladi. Boya ustoz aytganlardek, bu juda ham hassos masalada, diniy ta'lim masalasi.
Shunday bo'lgach, uni o'rganishni va unga amal qilishni har bir mu'min xohlaydi. Shu Alloh taolo uni fitratida shunga nisbatan bir aliga qiziqish paydo qilib qo'ygan. Chunki islomda tug'iladi har bir farzand degan payg'ambar alayhisalom hadislari bor. O'shani ko'ra. An'anaviy ta'lim olish uslublaridan tashqari hozirga kelib dinni internet orqali o'rganish uslubi ham ommalashmoqda. Video darslar, onlayn savollar, kitoblarning PDF formatidan foydalanish va ijtimoiy tarmoqlardagi diniy mavzular orqali din ta'limi mana shular jumlasidandir. Umuman internet va xususan ijtimoiy tarmoqlardagi faoliyatni tartibga solish, ularni shariat nuqtai nazaridan baholash bugungi kunda juda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Internetdan uzoq yoki umuman yangi zamonaviy vositalardan uzoq ishiga bu gaplar qanaqadir erish tuyulishi mumkin, namuncha buni bo'rtirib yoki namuncha buni ko'p gapirilyapti deb. Lekin bu hozirgi kunda juda ham muhim ahamiyat kasb etib qoldi. Mana shu nuqtai nazardan Qatarning Al Jazeera kanali ijtimoiy so'rovlarning xulosasi ko'ra Misr yoshlarining axborot olishi fikrlarining shakllanish manbalarini o'rganib chiqadi. Endi Misrni tanlaganligining sababi hozirgi paytda islom olamida ilmga munosabat o'zgacharoq bo'lgan, yoshlari anchagina faol bo'lgan mamlakat hisoblanadi. Ana shularni ilmni qayerdan olayotganligi yoki ma'lumotlarni qayerdan olayotganligi yoki fikrlar qayerdan shakllanayotganligini o'rganish uchun aholi o'rtasida misrlik yoshlar o'rtasida so'rov o'tkazgan. Ana shunda so'ralganlarning 18.75% butun ma'lumotlarimni nimadan olaman? Televideniyadan olaman deb aytgan. Bunga o'sha parabolik antennalar orqali tarqatiladigan ko'rsatuvlar, oddiy davlat televideniyasida namoyish etiladigan ko'rsatuvlar mana shulardan ma'lumot olaman degan. Keyingi 5.75% aholi esa radio to'lqinlari orqali ma'lumotlarga ega bo'laman degan javobni qilishgan. Lekin bularning ichida eng ko'pi 56% kishi internet tarmog'idan foydalanib, men o'z bilimlarimni boyitaman degan javobni qilgan. Matbuotni, masalan, gazeta, jurnal, shunga o'xshash narsalardan 18% aholi, tematik jurnallar bor, hamma sohaga tegishlik, ana shulardan atiga 1.5% odam o'zimni bilimlarimni boyitishda foydalanaman deb javob qilgan. Mana ko'rib turibmiz, aholining yarmidan ko'p qismi, yoshlarning yarmidan ko'p qismi o'zini kundalik ma'lumotini boyitishni, ilmini ziyoda qilishlikni asosan internet tarmoqlaridan foydalanib amalga oshirgan. Bu raqamlar internet tarmog'iga, uning kuchiga jiddiy e'tibor qaratish, yoshlarimiz tarbiyasida uning muhim ahamiyatga ega ekanini e'tirof qilish va alal oqibat undan foydalanish qonun-qoidalari va odoblarini ishlab chiqish majburiyatini o'rtaga olib chiqmoqda. Shulardan kelib chiqib, o'zimning bu boradagi ayrim ojizona urinishlarim bilan siz azizlarni tanishtirsam. Bu urinishlar shu Facebook asosan Facebookga tegishlik nima bo'ldi? Sababi hozir bizni yoshlarimiz orasida, aholi orasida bu ijtimoiy tarmoqning bu ko'rinishi juda keng tarqagan va ta'siri juda kuchli. Hozir dunyoda 1 milliarddan oshiq kishi bundan foydalanadi. Hozirgi paytda juda ko'pchilikka hatto kitob yoki axborot vositalarini televideniya, radio, jurnallar ana shularni o'rni bosa oladigan darajadagi kuchga ega bo'lgan. Qolaversa, hatto keyingi o'sha fan texnikaning yutuqlaridan hisoblangan saytlarni ham nimadan oradan siqib chiqarmoqda. O'zini o'sha foydalanishga qulayligi bilan. Endi demak, shundoq bo'lgandan keyin bunga tegishli hukmlarni yoki axloq-odob normalarini ishlab chiqish kerak bo'ladi. Hali biz buni alohida bir kitob shaklida bir joylarda ko'rganimiz yo'q, lekin o'zimiz shu ojizona bir urinishlar qilib ko'rdik, shu nimada faoliyat yurg'izganligimiz uchun. Ana ulardan ayrimlarini zikr qilib o'taman. Birinchi, niyatning yaxshi bo'lishi. Mana shu tarmoqdan foydalanayotganda niyatni to'g'ri bo'lishligi lozimki, zero amallar niyatlarga ko'radir degan hadis sharifga ko'ra dinimizdagi har bir amal niyatlarga qarab baholanadi. Agar niyat shu dinimni o'rganaman, dinni bu chuqur o'rganish ma'nosida emas, kundalik masalan turli xil kasb hunarlarda ishlayotgan kishilarga taalluqli masala, ya'ni dinimni ozgina bo'lsa ham o'rganib turaman, hozir boshqa yo'llar bilan o'rganish masalasida sal muammolar bor deydigan bo'lsa, niyatni ana shu ish uchun yo'naltirmoq kerak bo'ladi.
İkincisi, bekorchi narsalar bilan mashg'ul bo'lmaslik kerak bo'ladi. Chunki bu tarmoqni kuzatgan kishilar juda yaxshi bilishadi. Olinadigan ma'lumotlarning 5% foydali bo'lishi mumkin xolos, bunday o'ylab qaraganda. Qolgan hammasi kimlandir gap so'zi, ig'vosi yoki yegan ovqati, shunga o'xshagan narsalar haqidagi ma'lumotlar. Bularning keragi yo'q. Demak, aynan foydali narsalar bilan shug'ullanish kerak bo'ladi. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, behuda ishlarni tark etish kishi islomining go'zalligidandir, dedilar. Salaflardan birlari aytadilar, Alloh taoloning bandadan yuz o'girganligi alomati uni behuda ishlar bilan shug'ullantirib qo'ymoqdir. Uchinchisi, namoz vaqtining chiqib ketmasligini e'tiborga olish kerak bo'ladi. Bu nimani ulamolarimiz juda ko'p muboh ishlarda yoki muboh o'yinlarda yoki shunga o'xshash holatlarda shart qilib qo'yishgan namoz vaqtining chiqib ketmasligini. Bu juda muhim masala. Zero musulmon hayotidagi eng buyuk haqiqat va eng muhim amal namoz sanaladi. Nafaqat internetda, balki voqelikdagi eng muhim ishlar ham namoz oldida hech narsadir. Oddiy misol, ikki tomonga mas'uliyat yuklaydigan ijara kabi shartnomalar haqida quyidagi satrlarni kitoblarimizda uchratish mumkin. Ijara shartnomasi muovaza aqdi deydi, ikki tomondan evazlanadigan. Bir tomon masalan bir xizmat ko'rsatadi, buni ish masalasi ko'rib chiqadigan bo'lsa, ikkinchi tomon unga haq to'laydi. Demak, ikki tomonga ham majburiyatlar yuklaydigan, shartnoma asosida ish yuritilishi kerak bo'lgan bitimlardan hisoblanadi. Lekin shunga tegishli hukmlar ichida ham kelyaptiki, xos ish bajaruvchi o'ziga belgilangan vaqtda topshirilgan ishni bajarishi vojib. Kelishilgan ishni bajarishligi lozim. Ammo bu ish zimmasidagi namoz va roza kabi ibodatlarni ado etishdan man qilolmaydi. Bunda ish beruvchining izni bo'lishi shart emas. Shartnomada ko'rsatilishligi shart emas. Namoz o'qishligiga borib kelishligi kerak yoki boshqa degan narsalarni ko'rsatib o'tirishligi lozim emas. Bu ibodatlarni bajarishdagi ketgan vaqt uchun ish beruvchi ish haqidan kamaytirish mumkin emas. Masalan, bir kunda bir soat vaqtini namozga sarf qilib qo'ydi, o'shaning uchun bir soatlik ishchi vaqtidagi haqni kamaytiraman deyishga ish beruvchining haqqi yo'q. Agar shartnomada namoz o'qimaslikni bo'yniga olgan bo'lsa, masalan, qo'rquvdanmi yoki o'zi shunaqa bir holat bo'lib turibmi, namoz o'qimayman degan shartnomani ichiga band kiritilgan bo'lsa ham, bu shart bekor shart hisoblanadi, botil shart hisoblanadi. Demak, namoz shu darajada muhim masala. Endi buki shunaqa muovaza aqdida shunchalik ekan, odam ko'ngil xushligi uchun yoki ozgina bir ma'lumot olaman deydigan bir vosita uchun namozni vaqtini o'tkazib yuborish yoki kechiktirish, mana shu narsalar bu o'ta nozik masalalar hisoblanadi, mumkin emas. To'rtinchisi, faqat yaxshi va solih narsalarni e'lon qilib, shundaylarni o'qish kerak bo'ladi. Ujayda boya aytganimizdek, juda ham ko'p bekorchi, keraksiz ma'lumotlar ko'p, yomon ma'lumotlar ko'p, ig'vogarliklar ko'p. Ana shulardan ko'z yumib yoki o'shnaqangi narsa tarqatadigan insonlarni ma'lumotlarni o'qishlikni taqiqlab qo'yishlik bilan, mana shunaqangi ishlar bilan, demak, faqat yaxshi ma'lumotlarni o'zlashtirib, o'zi yaxshi o'z ma'lumot qo'ymoqchi bo'ladigan bo'lsa, odamlar uchun foydali bo'lgan, hali boya aytganimizdek, niyatini to'g'rilagan holatda ma'lumotlar qo'yishlik talab etiladi. 5-inchisi, do'stlarning faqat yaxshilarini taklif etish va qabul qilish. Buni o'sha tarmoqlarda faoliyat yuritgan kishilar bilishadi. Bu o'ziga do'stlar to'plashlik va ular orasida o'sha ma'lumot tarqatib yoki ma'lumot olish asosida ishlaydigan tarmoq. Shunday bo'lgandan keyin, demak, insonlarni ham o'ziga ma'lumot beradigan va oladigan insonlarni ham yaxshilarini tanlashlik kerak bo'ladi. Bu juda muhim masala. Xo'p, 6-inchisi, postlarni to'g'ri mulohaza qilib foydali sharhlar qoldirish. Endi post degani o'sha tarmoqdagi maqolaning nomi. Ana shu maqolalarni muallifi nima demoqchi ekanligini to'g'ri tushunib, undan o'zini noto'g'ri maqsadlaridan foydalanmasdan yoki noto'g'ri fikrlarga burmagan holatda tushuncha hosil qilib, agar lozim bo'ladigan bo'lsa, sharh qoldirish lozim bo'ladigan bo'lsa, o'sha shariatga muvofiq birovni sirlari oshkor qilinmaydigan yoki birovga ig'vo qilinmaydigan holatlarni rioya qilgan holatda sharh qoldirish kerak bo'ladi. 7-inchisi, shunaqangi maqola qo'yish va sharh qoldirishda hammaga manfaat bo'lishini o'ylash hamda riyo, sum'a va ujub kabi gunohlardan saqlanish. Chunki hayotda bo'lgani kabi virtual olamda ham kishi o'zini ko'z-ko'z qilishi, manmansirashi mumkin. Balki bu illatlar virtual olamda real hayotdagidan ko'ra kuchliroq ko'zga tashlanadi. Chunki hayotda riyokorlik qilgan, o'ziga mahliyo bo'lgan kishining asl basharasi ko'rinib turadi. Internetda bo'lsa buning iloji yo'qligidan ayrim insonlar nafaqat riyokorlik, ujub kabi illatlarni ko'rsatadi, balki o'zidan avliyo ham yasab oladi. Buni yozgan narsalarni o'qigan kishi juda ham bir aliga farishtamonand
insonlik darajasidan ancha yuqoriga ko'tarilib qolgan insonda bu o'ylash mumkin, lekin endi hayotda butunlay uni teskarisi bo'ladi. Demak, bu aynan shariatimizda, dinimizda qaytarilgan o'sha riyo, sum'a va ujub kabi illatlarni yuzaga chiqishi hisoblanadi. 8-inchisi post qo'yish va sharh qoldirishda boshqalarning aybi, siri kabi shaxsiy ishlarga daxl qilmaslik kerak bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilar: kim bir musulmonning aybini dunyoda satr etsa, Alloh taolo uni dunyo va oxiratda satr etadi. Buni Imom Tabaroniy rivoyat qilganlar. Bu to'g'rida qancha gapirsa oz, lekin mana shu hadis sharifi o'zi bizga nima uchun ta'limot uchun yetarli hisoblanadi. 9-inchisi erkak va ayol munosabatlarida shariat doirasidan chiqmaslik. Endi bu tarmoqlardagi bitta balo hozirgi paytda masalan o'zimiz voqelikda, xonadonlarimizda, atrofimizda erkak ayol munosabatlarini shariatga muvofiq holatda yo'lga qo'ya olamiz-ku, lekin bu joyda uni imkoni bo'lmay qoladi, chunki hammasi aralashib qurilashib ketgan. Endi shunday bo'lgandan keyin bu joyda ana shu munosabatlar ham shariat doirasidan chiqmasligini ta'minlashimiz kerak bo'ladi. Bunda ko'proq erkaklar tomonidan ba'zi bir shartlarga rioya qilinishi kerakki, masalan o'sha ayol kishi bir narsa yozadigan bo'lsa, yoqqan degan belgini hadeb qo'yermaslik kerak bo'ladi. Shu narsa ham oddiy kichkina bir nima, xuddi hali bir shoir oldin qarash deb boshlaydigan she'rida bo'lgani kabi nazar solishi bilan qancha muammolar paydo bo'lgan bo'lsa, bu joyda ham xuddi shunaqangi bir-biriga munosabat izhor qilishlik bilan ham munosabatlar juda ham ilg'lashib, kuchayib ketishligi mumkin bo'ladi. Izohlarda qochirim so'zlardan ehtiyot bo'lish kerak. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zimdan keyin erkaklarga ayollardan da zararliroq fitna qoldirmadim deya ogohlantirgan ta'limotlari, ko'rsatmalari aynan hozirgi mana shu biz aytayotgan tarmoqlarda ham tatbiq qilinishligi kerak bo'lgan hadis shariflardan hisoblanadi. 10-inchisi behayo, adovat tarqatuvchi, boshqalarning tinchligini buzuvchi postlar qo'ymaslik, ma'lumot tarqatmaslik. Hozir e'tibor qilinadigan bo'lsa, aynan mana shunaqangi ko'rinishdagi, mana shunaqangi ma'nodagi ma'lumotlar juda ham kuchayib ketgan, mana shu jihatga ham juda ham qattiq e'tibor qilish kerak bo'ladi. 11-inchisi mualliflari o'sha nimalarda qo'yiladi, kitoblarda qo'yiladi, C degan belgi, o'sha copyright, ya'ni nimalar ma'lumotlarni tarqatishlik huquqi nima qilingan, egasiga qoldirilgan huquqi, boshqa kishi undan foydalanish mumkin emas degan ma'nodagi belgi. Mana shu postlarni qaytadan e'lon qilishlikda ham rioya qilishlik kerak bo'ladi. Ba'zi bir mualliflarga qarasangiz, aynan shunaqa belgi qo'yib qo'ygan bo'ladi, buni tarqatmaslik kerak bo'ladi. Chunki bunday postlar kitob, san'at asarlari kabi egasining huquqlari rioya qilinishi kerak bo'lgan ma'naviy haqlar sirasiga kiradi. 12-inchisi qo'yilayotgan post va sharhlarda mualliflik huquqiga rioya etish, ya'ni birovdan iqtibos olish yoki tarjima qilishda mualliflarning nomini ko'rsatish kerak bo'ladi. Bu ham hozirgi paytda juda e'tibordan chetda qolib ketayotgan holat. Shaxsan meni o'zimga ba'zida yozib aytishadiki, shu yozgan narsalaringizni boshqa joyda e'lon qilsak-da, faqat o'zim nomimni qo'ymoqchiman. U haliga sizni nomingizni qo'yish yoki boshqa narsalar yo'q tursin, shart qilib qo'yadi. Men o'zim nomimni qo'ymoqchiman deb. Agar bunaqa holatda davom etib ketiladigan bo'lsa, Alloh taoloning Oli Imron surasi 188-oyatidagi qilganlarga xursand bo'lib, qilmaganlarga maqtalishni suyadiganlarni azobdan najota deb hisoblamang. Ularga alamli azob bordir degan oyatiga dohil bo'lib qolishlik ehtimoli yuzaga keladi. Mana shundan ham ogoh bo'lish kerak. 13-inchisi begona erkak va ayol shaxsiy yozishmalarga kirishmasligi. Endi bu tarmoqlarni yana bitta o'sha ikki hadlik ham foydali ham zararli tomoni shaxsiy yozishmalar qilish mumkin bo'lgan shunaqangi chatlari bor. O'sha joyda erkak ayol umuman shaxsiy yozishmalarga kirishmasligi kerak bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ogoh bo'ling, erkak ayol bilan xoli qolmasin. Aks holda ularning uchinchisi shayton degan hadis shariflari ham aynan mana shu yozishmalarga tatbiq qilsa bo'ladigan hadis shariflardan hisoblanadi. Chunki u joyda ham albatta uchinchi kishi shayton bo'lib maydonga chiqadi. 14-inchisi behuda tortishmaslik, boshqaning obro'si va hurmatini saqlash. Shariatimiz munozara odobini ma'lum qonun-qoidalar doirasiga kiritgan. Qolaversa bu ishlarning behuda va foydasizlarini qattiq mazammat etgan. Obro, ayniqsa musulmonniki to'g'risida bo'lganda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning Ka'bai Muazzama haqidagi hadislarni eslash kifoya, dedilar. Sen qanday ham xushsan, iforing qanchalar xush, qanday ham buyuksan,
hurmating qanchalar buyuk. Muhammadning joni qo'lda bo'lgan zotga qasamki, Allohning huzuridagi mu'minning hurmati, moli va jonining hurmati ikkidan ulkandir. Hatto shu payg'ambar alayhisalom qasam ichib aytayaptilarki, mu'minning hurmati shu Ka'batullohni, Allohni uyi deb nomlaymiz, ana shuni hurmatidan da balandir. Shunday bo'lgandan keyin ayniqsa mu'minning hurmatini rioya qilishlik juda ham muhim hisoblanadi. Va eng e'tibor qilinmayotgan masala ham, hammani qalbini og'ritayotgan masala ham hozirgi kunda aynan shu bo'lib qoldi. Mu'minning obro'sini to'kish, mu'minni ig'vo qilish, mu'minga tuhmat qilish, bo'xton qilish, qolaversa hammani oldida urushib, so'kishib ketishlik, la'natlashlik, juda ham inson tilga olishi mumkin bo'lmagan so'zlar bilan bir-birlarini atash. Mana shunaqangi voqealar juda ham kuchayib ketdiki, bu nafaqat hozirgi biz aytib o'tgan ta'limotlarga zid, balki bu tarmoq agar kuzatiladigan bo'lsa, dinida mustahkam bo'lgan kishilar bir 10% yoki 7-8% tashkil qiladigan bo'lsa, qolgan hamma hali dinga uncha aloqasi yo'q, balki dinga uncha qiziqishi yo'q. Boshqacha bir til bilan aytganda, dunyoviy kishilar to'planadigan, suhbatlashadigan joy bo'lganligi uchun ularni din haqidagi, musulmonlar haqidagi tushunchalarga juda ham qattiq salbiy ta'sir ko'rsatadigan bir holat. Mana shuni ham rioyasini qilishlik kerak bo'ladi. Chunki ba'zi birlarni o'sha shaxsiy nimalarda yozishadi, shu haliga dinga aloqasi yo'q kishilar, biz namoz o'qimaymiz, boshqa qilmaymiz, lekin aynan shu musulmon odamlarni, balkida olim kishilarni o'zaro yozishmalarda yoki shu maqolalarda, boshqalarda umuman nafaqat islom, balki oddiy insoniy axloqlarga to'g'ri kelmaydigan munosabatlarni ko'rib turib, bizni dinga bo'lgan munosabatimiz borgan sari yomonlashib ketyapti degan mulohazalarni ham o'qidik. Demak, ayniqsa mana shu hozir men sanab o'tgan odob yoki hukmlarning 14-inchisi juda ham e'tiborga molik jihat hisoblanadi. Qolaversa musulmon bo'lmaganning hurmat va obro'siga kelsak, hozir biz musulmonnikini gapirdik. Bunday munozara va tortishuvlarda mu'min g'ayridinga nisbatan buyuk axloq sohibi ekanini ko'rsatish kerak bo'ladi. Zero imonga go'zal axloqni ko'rsatishlik bilan ham da'vat etiladi. 15-inchi odobga kelsak, boshqaning nomidan profil ochmaslik. Chunki Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, kim bizni aldasa bizdan emas. Boshqa mashhur kishilarni nomidan yoki umuman mashhur bo'lmasa ham o'zini nomini yashirib turib, ayniqsa bu narsa holat ig'vo tarqatishlikda, shunaqangi birovlarga tuhmat qilishlikda yoki birovlarni obro'sini to'kishlikda juda qo'l keladigan holat, mana shunaqangi boshqa kishilarning nomidan ish yuritmaslik kerak bo'ladi. 16-inchisi o'z profiliga boshqaning xususan mashhur kishilarning suratini qo'ymaslik. Bu narsa ham juda keng tarqalgan. Xususan ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufni hazratlarini suratlarini ham ko'pchilik o'zlariga qo'yib olishganda, masalan, buni ko'rgan odam o'quvchi chalg'ishdan tashqari go'yo shunday ozot, mana bunaqa gaplarni gapiryaptilarmi degan tushuncha bo'lib qoladi-da. Ba'zi odam cho'chitib ham yuboradi. Shayx hazratlarida go'yo bir haliga menga bir maktub keldimi yoki bir boshqami degan holatda. Demak, hamma tomonlama bu noto'g'ri ish. O'sha agar nima qiladigan bo'lsa, hech bir narsani ortiga yashirmasdan hamma narsasini musulmon kishi oshkora holatda qilish kerak bo'ladiki, musulmonni qo'rqadigan joy yo'q. Musulmon kishini birovni aldab yoki ig'vo qilib nima qiladigan axloqi yo'q. Shunday bo'lgandan keyin albatta o'zini nomidan va o'zini ma'lumotlarini bergan holatda foydalanish kerak bo'ladi. Bu to'g'rida bulardan boshqa internetga, xususan ijtimoiy tarmoqlarga oid yana ko'pgina hukm va odoblar mavjud, lekin hozir anjumanimiz vaqti va formatiga to'g'ri keladigan darajada so'zladik deb hisoblaganimiz uchun so'zimizni shu yerda yakunlaymiz va Alloh taolodan o'zimizga va bu mavzuda yana qalam tebratib, bu hukmlarni yana ham bir kamoliga yetkazishlikka harakat qilishlikni boshqalarga ham nasib qilishlikni Alloh taolodan so'rab so'zimizga yakun yasaymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Tashakkur doblar. Ilmiy va ijodiy faoliyatingizga Alloh muvaffaqiyatlar ato etsin. Mavzularimiz haqidagi fikrlarni davom ettirish uchun so'z navbatini Toshkent shahar Mirziyoyev jome masjidi imom xatibi rahmatulloh domla Sayfuddinovga beramiz. Marhamat domla. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu va salamu ala rasulillah va ala alihi va sahbihi ajma'in amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli ustozlar, aziz birodarlar.
Mubashir domlamiz o'zlarining nutqlarida adibliklarini ajoyib bir ko'rsatib nutqlarini boshladilar. Biz ham u kishiga havas qilamiz va so'zimni bitta voqeadan boshlamoqchiman. O'tgan kuni biz ham shu mashinada ketyapmiz. Surxondaryolik bir og'aynimiz Eshonbo bilan birga Surxondaryodan qo'ng'iroq bo'lyapti. Denov shahridan 2-3 kun bo'ldi bu gapga. Denovning eng katta bozori bor, Habib bozor deyshadi. Shu bozor yonib bo'ldi, butkul. Kechasi olov ketibdi, ertalab odamlar uni o'chirish olmagan. Bu do'stimizda ham juda ko'p do'konlari bor bozorda. Qo'ng'iroq bo'lyapti. Bozor yonib bo'ldi, ammo sizning devoringizga kelganda olov to'xtat deyapti. Hammani do'koni kuyib bo'lgan, mingga yaqin, mingdan oshiq do'konlar. Bir bu Eshonboning do'koniga kelganda olov to'xtagan. Eshonbo eshitdi-da, alhamdulillah dedi. Keyin men Sirri Saqati hazratlarining voqeasi ismini uchib aytib berdim. Sirri Saqati hazratlarida ham Bag'dodning chorchisida do'konlari bo'lgan ekan. Do'konga o't ketib, xabar kelib qopti. Domla taqsir, bozor yoniyapti. Bu kishi ham endi bandada yugurdilar endi. Yugurib ketyapsalar, onlardan bir muridlari chiqib qolib, taqsirsiz xavotirlanmang. Hamman do'koni kuyib kul bo'ldi. Siz do'koningiz yonmay qoldi. Desa kishi xursand bo'lib, alhamdulillah debdilar. Darrov o'zlari kelib, 30 yil istig'for aytdim bir marta noorun hamdim uchun deganlar. Shu yerda o'zimni o'ylabman, boshqalarni o'ylamadim. Hamman do'kon yonsa ham men do'konim omon qolganiga xursand bo'pman. Xudbinlik qilibman. Buning uchun 30 yil, ya'ni umrlarining oxirigacha istig'for aytganlar. Shuni Eshonboga aytib berdik, shunaqa endi siz ham noorun hamd aytdingiz, endi istig'forni aytavering bu yoqqa. Xullas bozordagi yong'inda odamlarning molini olovdan do'kondan olib chiqishlarini tasvirlashyapti-da. Shu qadar bo'pti-ki dedi. Do'kon egasi molini olib ko'chaga qo'yib qaytib kirib ketsa, ko'chaga qo'ygan molini o'g'irlab ketishyapti ekan odamlar. Ofat kelganda oqibat yo'qolar ekan-da. Ofat umumiy kelsa, oqibat yo'qolib qolar ekan, balo kelganda. Ya'ni shu tuppa-tuzi yashayotgan musulmonlar, birovning uyi yonyapti, birovning do'koni yonyapti, moli yonyapti, o'sha mahalda uning xayoliga, ko'ngliga o'g'irlik sig'yapti. Biz yuqoridagi Sirri Saqati hazratlarining holatlaridan shaxsiy manfaatimizdan, shaxsiy g'arazimizdan o'zgalarning manfaatini ustun qo'yish ayni komil musulmonlik belgisi ekanligini yaxshi bilamiz. Bugungi suhbatimga agarchi suhbat mavzumda zikr qilinmasa ham takroran dunyo like va reytinglar deb aqldan ozmoqda deb nom qo'ymoqchiman. Dunyo likelar va reyting deb aqldan ozmoqda. Haqiqatda internet olamidan xabardor odam bu narsani yaxshi tushunib oladi. Yaxshi tushunib oladi. Ahli ilmlar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga merosxo'rdirlar. U zotdan ularga ilm qoldi. Yana bir narsada merosxo'r. Ummatning g'amida ham merosxo'rdirlar. Ummatning g'amida ham merosxo'r bo'ladi ahli ilm. Shuning uchun har doim ahli ilm ummatning g'amida yonmog'i, kuymog'i, qayg'urmog'i lozim ekan. Albatta ummatdan, xalqdan balkim rahmatlar kelmas, noto'g'ri tushunishlar bo'lar. Tuhmatlar bo'lar, ig'volar bo'lar. Bugungi anjumanga sabab bo'lgan voqeada bosh qahramonlardan biri menman. Shuning uchun ko'p narsani boshimdan o'tkazdim va berilgan mavzu bo'yicha bir narsa yozib keldim, uni o'qimoqchi emasman hozir. O'zimdan chiqarib gapirmoqchiman. Shunday desam inshaalloh ta'sirli bo'ladi, yana ham deb o'yladim. Ertalab sahobalar hayotidan Zayd ibn Horisa radhiyallohu anhu ning hayotlarini o'qidim, bir oz o'qib. Payg'ambar alayhisolamning mahbublari, Hibbur Rasulning otasi. Umrlari musulmon bo'lgandan boshlab umrlarini oxirigacha shahid bo'lganlaricha hech bir fitnadan, tuhmatdan, ig'vodan, gap-so'zdan omonda bo'lmaganlar. Holbuki payg'ambar alayhisolamning eng sevikli sahobalari, sahobalar orasida muqaddamlari masalan u kishining o'g'illari Hibbur Rasul deb nomlandi. Lekin ota-bola hech gapdan qutulmagan ekanlar. U boshda u kishining
masalan o'g'il deb nomlanishlari, so'ngra bu narsaning bekor bo'lishi, Zaynab binti Jahsh onamizga uylanishlari, ajrashishlari, bundagi gap-so'zlar, ularning hammasi o'tib, otalari olib ketgan keladi, akalari bir marta olib ketgani keladi. Hatto Ummu Aymanga uylanganlarda Ummu Ayman qora tanlik bo'lganlar. Bu kishi oq tanlik bo'lganlar. Usoma ibn Zayd radhiyallohu anhu ham qora tanlik bo'lganlar. Odamlar shuni ham gap qilgan ekan. Usoma ibn Zayd Zaydning bolasi emas. Qanday qilib oq tanli odamning bolasi qora tanli bo'ladi deb gap mushrik yoki yahudiylar orasida tarqamagan. Musulmonlar orasida Madinada musulmon davlati endi kuchayib turgan bir mahalda bu gap tarqalgan. Gapni qilganlar musulmonlar o'sha mahalda bo'lgan masalan. Payg'ambar alayhisalom bu narsa bilib qolar. Xavotirga solgan. O'zot bilardilar, lekin gapsi shunday ekanki, fitna shunday ekanki, odam o'zini haqligini bilsa ham ezib qo'yar ekan. Ifk voqiyasini eslang masalan. Payg'ambar alayhisalom bilardilar, lekin shan oilaviy masala, oila insonning eng zaif tomoniga bo'lgan hujumda har qanday mardona bor inson ham yengilib qolar ekanda, yengilmasa ham siqilib qolar ekan. Zayd ibn Horisani usta bo'layotgan gap-so'zlardan Rasululloh qattiq siqilganlar. Endi Zaydni tasavvur qilaring qanday siqilganlar. Sevikli o'g'illarini boshqaga nisbat berib turgan bo'lsa. Oxiri payg'ambar aslam shu tadbirni qilganlar. Azbaroyi fitnani ovozini o'chirish uchun hali qiyofadan aniqlaydigan mutaxassis chaqirib, Zayd bilan o'g'illarini o'tirgizib, boshlariga chopon yopizib, oyoqlarini chiqarib qo'ygan, shu oyog'iga qarab tanlab berqani, bular bir-biriga ota bolami yoki begonami? Qiyofadoshga aytmagan. Kelib, falon ismli qiyofadosh uni ko'rib, bunisi undandir. Ota bolaligini tasdiqlab berganlarda payg'ambar alayhisalom yosh boladek xursand bo'lgan ekanlar. Yosh boladek xursand bo'lib, o'zlari bilardilar haqiqat. Lekin haligi fitnachilarning, gap-so'zchilarning og'ziga uradigan narsa chiqqan uchun kelib ahliyalariga buning suyunchisini talab qilib aytgan ekanlar. Tasdiqladi, faloni tasdiqladi. Usomoni Zaydning o'g'li ekanligi aniqlandi. Bilardilar haqiqatni, lekin haligi gap fitna gap-so'z bo'lganda aynasa fitna gap-so'z insonning eng zaifi oilasiga hujum bo'lganda shunaqa bo'lar ekan. Xullas biz o'tgan voqealarda ko'zimiz ham ochildi, uxlayotgan ekanmiz, gapni ochig'i bizda nihoyatda qo'rqoqlik, loqaydlik juda ham bir rivojlanib ketganligining guvohi bo'ldik. Keyin hamma uyg'onganday bo'ldi masalan. Chunki bu yerda bir shaxsning gap-so'zi yo'q. Masalan, meni shaxsimda meni bu narga fitnachi yoki boshqa yomon saytlar yoki boshqa toifalar uncha bilmaydi ham. Ularga boshqa narsa bu yerda. Bu yerda asli joriy siyosatga norozilik va dinimizning shanini yerga urish uchun xalq kimga ergashyapti? Xalq ahli ilm gapni ochiq imomlarga ergashyapti. Bugun xalqimiz imomni har qanday imomni arzimas eng haqir imom bo'lsa ham xalqimiz shuni gapini tinglaydi. Buni majlislarda hokimlar yoki boshqa rahbarlar aytadi. Bizning gapimizni eshitmaydi dedi, lekin imomlarning gapini eshitadi dedi. Shuning uchun ular oldiga maqsad qo'ydiki, agar bu xalqni ergashtirayotgan imomlarga nisbatan hurmatni yo'qotsak, ixlosni yo'qotsak, keyin bu xalqni xohlagan tomonga burish mumkin. Shuning uchun agar sezsangiz, bu O'zbekistonda emas, butun dunyoda oxirgi yillarda, oxirgi oylarda ahli ilmlarga, imomlarga hujum ko'paydi hamma yerda. Imomlarga nisbatan tuhmat, har xil fitnalar nihoyatda ko'paydi va buni shov-shuv qilyapti. Shov-shuv qilib tarqatyapti, ataylab obro'ni tushirish uchun. Ba'zilar, ayniqsa muxlislar avom bo'lsalarda jon kuydirib kurashdilar. Ba'zilar jim turish kerak dedi. Lekin shu o'rinda Imom Muslim, Abu Davud, Nasoiy va Imom Tirmiziylar Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhumodan rivoyat qilgan hadis sharifni eslashimiz kerak. U hadisda janob payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Mu'min mu'minning birodaridir. U unga zulm qilmaydi va uni yolg'iz ham tashlab qo'ymaydi. Yolg'iz ham tashlab qo'ymaydi." Bir musulmonga hujum bo'lganda, bilasizlar, bog'iy masalasidan musulmonlarga bir musulmonga boshqalar yoppasiga hujum bo'lganda, bog'iylardan tashqari o'sha bir musulmonga hujum qilayotgan tomonga qarshi kurashish ham musulmonning zimmasida bo'ladi. Shu yerda albatta munosabat bildirish kerak bo'lib qoldi. Ahli ilmlar o'zining yo'lidan, o'zlariga mos va bob yo'ldan munosabat bildirishlari kerak bo'ldi va munosabat bildirildi ham.
Agar sezgan bo'lsangiz, bu ko'tarilgan chang, to'zon bir oz bosilganday bo'ldi, boshqa davralarga, boshqa soylarga o'ta boshladi endi. Maqsad shu edi. Bittasidan yengildi, ikkinchisidan yengildi, boshqa bir oz zaifroqga, ularga qulayroq bo'lgan shaxslarga nisbatan o'tilyapti. Lekin baribir shu davom etyapti. Imomlarning obro'sini to'kish. Oxirgi mahalda ijtimoiy tarmoqlarda yoki adabiyotlarda, kundalik va oylik jaridalar, gazeta jurnallarda dunyo bo'yicha aytamizki, imomlarni va ahli ilmlarni obro'sini to'kishga bo'lgan harakat natijasi ko'rinyapti. Odamlar tap tortmasdan imom va ahli ilmlarni so'kishyapti. Tap tortmasdan. O'zlari quloq faqat simoiy eshitgan narsalarga, hali uni ko'rgani yo'q, isbotini topgani yo'q. Falon joyda bir imom shu ishni qildi desa bo'ldi, hamma imomni so'kib ketyapti. Ilgari bundan 20 yil oldin ham unaqa emas edi. 20 yil oldindan bir imom hammaning ko'z o'ngida bir gunohni sodir etsa ham odamlar ahli ilm deb gapirishga qo'rqib turishardi. Bildirdi shu ishni qilayotganini. Ha, o'z javob beradi, lekin gapirishga qo'rqishardi. Ya'ni ahli ilmlarga ixlosi shu qadar edi. Umuman dinga, uning shaniga ixlos bu qadar edi. Hozir e'tibor qilsak, osonlikcha so'kishyapti, haqorat qilishyapti ahli ilmlarni. Katta-katta ulug' zotlarni hatto ayashmayapti. Bu narsa yaxshi emas. Agar buni oldini olmasak, birodarlar, oldini olmasak, ko'p narsani qo'ldan berib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, qanday qilib oldini olishimiz mumkin? Hamma fikr bildiryapti. Mutaxassislar aytayapti. Lekin yaxshisi bizning davramiz boshlagan joydan gapni boshlash kerak. Boshlangan joydan. Hazratimizdan gapni boshlash kerak. Agar Alloh rahmat qilsin, u kishini eslasak, Hazratimiz ham imomning farzandlari bo'lgani uchun, imom oilasida katta bo'lganlari uchun va muhaqqiq olim bo'lganlari uchun ahli ilm imomlarda ayniqsa nihoyatda hurmatni joyiga qo'yardilar. Boya aytganimdek, arzimas bir haqir imom bo'lsa ham imom domla deb murojaat qilardilar. Hammaga bab barobar. Bunda vajihni ko'p ko'rish mumkin. Avvalo Hazratimizni imomlarning ishini, mas'uliyatini bilganlari, shu oilada katta bo'lganlari uchun, masalan, otalari Alloh rahmat qilsin, katta domlamiz imom bo'lganlar uchun va hokazo imomlarning hurmatini joyiga qo'yar va imomlarning boshini biriktirar edilar. Bu domla ahli ilmlardan tashqari umuman imomlarga Hazratimizning munosabati, siyosati shunday edi. Hammaning boshini biriktirar edi. Gapni ochiq aytamiz, sababi oldimizda turgan muammo yirik. Buni agar oldini olmasak, ertaga biz bu aziz xalqimizni ko'z o'ngida bizga qulay bo'lib turgan vazifamizni bajarishimizga osonlik beradigan sha'nimizni, hurmatimizni yo'qotib qo'ysak, yomon oqibatlar kelib qoladi. Shuning uchun ochiq aytamiz, Hazrat o'tganlardan keyin imomlarning boshi qovushmay qoldi. Albatta, bu dargohda ish ko'payib ketdi. Hazrat o'rni hech kim bosolmaydi, tabiiy. Hamma harakat qilyapti. Lekin shu narsa bor, bu haqiqat. Imomlarda boshi qovushmay qoldi. Imomlarga bo'layotgan tahdidlar yoki ularga bo'layotgan haqoratlarga, masalan, zarba berishda suskashlik qilyapmiz va hatto ba'zan shu fitnachilarga qo'shilib imom domlalarimizga nisbatan ishonqaramaslik yoki piching shunaqangi muammolar ham biz tomonimizdan sodir bo'lyapti. Biz buning uchun Muhammad G'azzoliy rahimahulloh aytganlaridek, fasod tepadan boshlanib pastgacha tushadi, isloh pastdan boshlanib tepagacha chiqadi deganlaridek, imom domlalarimizni boshini qovushtirishdan, ittifoqchilikni, uhuvva, do'stlikni rivojlantirishdan boshlashimiz kerak deb o'ylayman. Chunki imom xalqning eng nozik burchagigacha kirib boradi. Xalqni kundaligini taniydi. U bilan birga yashaydi. Har qanday yig'in tadbirda imom bevosita shu xalqning ichiga kirib boradi va to'rida o'tiradi. Masalan, bugun shunaqa siyosat bilan biz oila-moyila yuryapmiz hozir. Oila-moyila yuryapmiz. Imom domla, mahalla oqsoqoli, hokimiyatdan vakil, boshqa idoralardan vakillar bor. Lekin ba'zi xonadonlar, o'sha DOga mansub bo'lgan xonadonlar, bitta shu imomni hurmatini joyiga qo'yapti. Boshqa nargilarda bir tiyin olmaydi. Baqirib tashlayapti hattoki. Bezor bo'ldik deyapti, bezor qillaring deydi. Domla siz bu yoqqa o'tib turing deyapti-da, boshqa kim bo'lsa bo'lsin, oqsoqolmi, hokimiyat vakilimi ayamayapti. Lekin imom domlani baribir hurmatini qilyapti. Bu katta kuch. Biz faoliyatimizni ko'lamini kengaytirmoqchi bo'lsak, azizlar, imomlarning boshini qovushtiraylikda, ularning kuchidan foydalanaylik. Albatta, qilayotgan ishlarimiz katta, lekin o'sha yo'l ham bizga katta samarani beradi.
Hazrat Domla Alloh rahmat qilsin, joylarini jannatning eng yuqori joylaridan qilsin. Mana shundan juda ham oqilona va unumli foydalanar edilar. Hamma imomlarning muhabbatini va ishonchini qozongan edilar. Har qanday imom u kishiga hamma narsasini fido qilishga masalan tayyor edi. Sababi ishonar edi, ishonch bor edi. Mana shu narsani saqlab davom ettirish kerak deb o'ylayman. Va o'tgan ishlarda yana bir narsaga amin bo'ldimki, ahli ilmlar bir-birlarini masalan bu dunyo majozida hurmat qilmasa, qiyosda haqqini himoya qilmasa, yordam bermasa, ko'pincha fitnada hamma chekib o'zini tortib qolar ekan, hamma. Shu tadbirlardan oldin 10 kun davomida Navoiy viloyatida 5 ta qamoqxona bor. Shu 5 ta qamoqxonada xizmat qildik. 10 kun ertalab soat 8 da, 7 da kiramiz, kechqurun 10-11 da kechasi chiqamiz qamoqxonadan. Shu 10 kun davomida 4 ta qamoqxonaga kirdim, 5-inchisiga men kira olmadim. 4 ta qamoqxonada o'zim shaxsan 137 ta har xil asosan hizbiylar, oqimlar bilan, eng ashaddiylar bilan yakka-yakka suhbatlashdik. Boshqa hech kim kirmaydi. Vakillar olib kirib beradi, oldimizga o'tirib qo'yib, bitta xona suhbatlashamiz. Ochiqcha, marhamat, nima gaping bor? Aksari 18 yil bo'lganlar, 17-18 yildan beri o'tirganlar. Ularga baribir qolgan endi. O'rganib qolgan shu hayotga ular. Chiqsa ham bemalol yasha olmaydigan darajada kelib qolganlar bilan shaxsan 10 kunda 137 ta bilan gaplashdim. Shundan mayli, Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu ma xavorijlarga borib 12 mingdan 2 mingni qaytargandik. 23 kishi qaytdi qo'limizda. Ro'yxatni qilib berdik. Mana bular tavva qilishyapti, bular bilan shug'ullaninglar, endi tezroq chiqaringlar. Mana bular ikkilanyapti. Mana bular esa juda ham ashaddiy. Mana bu xavflik ta'sirini o'tkazadigan darajada deb ajratib berdik masalan. Endi hozir orqadan shu qamoqxonalardan yana murojaat kelyapti vakillardan, xodimlardan. Shu ishni qaytaraylik. Mahbuslarga nihoyatda yaxshi ta'sir qildi. Ko'pchilik o'ylanib qoldi. Shu gap shu domlalar kelib ketgandan keyin deyapti masalan. Mana shu narsalardan xabar topganlar tuhmatlari orasida haligi gaplarni chiqardi. Bu amnistiya vaqtlarida pul ishlaydi, palonchini bunga loyiq deb beradi, uncha pul oladi degan gap so'zlarni qildi. Buni aytganligimni sababi juda katta bir tayyorgarlik bo'lgan edi. Alhamdulillah, baribir xalqimiz muxlis, peshonasi yaqiragan bu xalq 99 oxirida 100% ham haqiqat tomonida taniy oldi. Ularga qo'shilayotgan akkauntlarni yoki sahifalarni o'rgansak, 15 kun bo'lgan ochilganiga, 10 kun bo'lgan ochilganiga, 1 oy bo'lgan ochilganiga. Uni na rasmi bor, na uning druziyasida boshqasi yo'q. Maxsus shu ish uchun ochilganligini guvoh bo'lyapmiz. Juda ham bir jiddiy tayyorgarlik bilan qilingan ish. Bu yerda endi masala tushunarli. Masala umuman birinchi o'rinda dinni nufuzini, dinning shanini pasaytirish o'sha tomonda turganlarning maqsadi. Biz ham endi qo'limizdan kelgancha, demak, shu borada qarshilik ko'rsatishimiz kerak. Ilm borasida va ittifoqchilik qilish borasida. Shuning uchun muhtaram ustozlar va domlalarning oldida bu gaplarni gapiryapman. Sababi aytganday, bu ishda o'zim bevosita ishtirok qilganim va nishonda bo'lganim uchun agar takliflarim, fikrlarim ma'qul bo'lsa, inshaalloh buni bir yo'lga qo'yib kuchaytirib yuborishimiz kerak. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Tashakkur domla, Alloh ilmiy ijodiy faoliyatingizga zafarlar ato etsin. Ommaviy axborot vositalari, internet sahifalari, ijtimoiy tarmoqlarda diniy ma'lumotlarni tarqatish borasida ilm ahllarining o'zaro munosabati qanday bo'lishi kerak? Umuman, ilm va ilm ahllariga ehtirom qanday bo'lishi kerak degan mavzuda so'z yuritish uchun navbatni Toshkent shahar Tinchlik jome masjidi imom xatibi Alisher domlaga beramiz. Marhamat domla. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala khayri khalqihi Muhammadin va alihi va ashabihi ajma'in amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Avvalambor hammamiz yaxshi bilamiz, bizga ta'lim tarbiya bergan, to'g'ri yo'llarni ko'rsatgan ustozlarga bo'lgan hurmatimiz nihoyatda cheksiz bo'lishligi kerak. Avvalambor bizlarga mana
ko'p ta'lim tarbiya bergan, tafsir ilmlarini o'rgatgan va Zohidjon akamiz bor. Avvalambor bu kishini oldida gapirishlik o'zi bizlarga odobsizroq bo'ladi. Lekin sizdan izn so'ragan holda ba'zi bir fikrlarimizni bildirib o'tsak, avvalambor Alloh subhanahu va taolo yer yuziga 124 mingda payg'ambar yuborganligini hammamiz bilamiz. Har bir yuborilgan payg'ambarlar alayhissalomlar yer yuzidagi insoniyatga ta'lim, tarbiya, haq yo'llarini o'rgatdilar. Barcha o'tgan ulug' zotlarning ustozlari bo'lishgan. Amir Temur hazratni ham mana ustozlari bo'lgan Mir Said Barakatov vafot qilganlarida u kishini oyoqlarini ostiga ko'mishlarini iltimos qilganlar. Barcha o'tgan haqonlar, buyuk insonlar ustozlarini qo'llarida ta'lim tarbiya olganlar. O'sha olgan ta'lim tarbiyalarini o'zlaridan keyingi avlodlarga qoldirganlar. Ustoz bo'lishlik darajasiga yetishlik uchun katta mehnat, harakat, ustozlardan olgan o'g'itlar, go'zal yo'llarni mukammal o'rganganlaridan keyin ustozlik darajasiga yetganlaridan keyingina o'zidan keyingi avlodlarga ta'lim, tarbiyalarni berganlar. Endi albatta bugungi kunda turli yo'llar bilan ta'lim olayotganlarni ko'ryapmiz. Shuning uchun ustozlar aytishardiki, faqatgina kitobni o'zi ta'lim, tarbiya olishlikka kifoya bo'lmaydi. Ta'lim tarbiyani olishlik uchun ustoz kerak. Nimaga deganda ustoz mana buni qilsang mana bunaqa bo'ladi. Salomda mana bunaqa bergin, mana bunday o'tirish kerak, mana bunaqa turish kerak. Mana bu yo'l haq yo'l, mana bunisi noto'g'ri degan yo'llarni ko'rsatishadi. Qolaversa mana shu ixtiloflarga, turli oqimlar va hokazolarga tushib qolmaslik uchun ham mana yoshligimizdan ustozlarimiz Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhiga bo'lgan muhabbatlarni qalbimizga solishgan. Mazhab va undagi yo'llarni hamma tarbiyalarini alhamdulillah berganlar. Ustozlarga, ota-onalarga qisqasi har bir ummat uchun kerak bo'lgan, mu'min musulmon ummat uchun kerak bo'lgan, lozim bo'lgan yo'llarni ko'rsatib berishganlar. Mana hayot to'g'risida aytiladi. Masalan, noto'g'ri qilinayotgan ishni ko'rib turib indamasligan bu ham hayosizlik bo'lar ekan. Bu hayoga kirmaydi deb turin aytishgan. Haqiqatni ko'rganda to'g'ri narsalarni gapirishlikni o'rganinglar deb bizaga mana shunday ta'limlarni berganlar. Qolaversa, mana shu ta'lim jarayonida biron marta ustozlarni ko'rmaganmizki, biron narsa ta'ma qilishganini yoki bo'lmasa, biron narsa olib kelib berish va hokazo bunaqa narsani o'zi bo'lmagan ustozlarning viqori, ustozlarning hurmati joyida bo'lganligi uchun ularni bizlarni urushmasa ham yo kaltaklamagan bo'lsalar ham ularni haybatini, so'zlarini, ko'rinishlarini ko'riboq o'zimizni to'g'irlaganmiz. Bu bor haqiqat. Buni hech mubolag'asi yo'q. Hozirgacha mana ustozlarimiz bizlarni o'z farzandlaridek hurmat qiladi. Qayerlarda ko'rsak, uchrashsak, hol ahvol so'rashib, shogirdlarni kamoliga yetish martabalariga ko'tarilishini ko'rib xursand bo'ladilar. Demak, birinchi o'rinda u ijtimoiy tarmoq bo'ladimi, internetmi, boshqa narsami, hammani birinchi o'rinda odob kerak. O'sha odob, axloq qoidalariga rioya qilish kerak. Albatta ulug'larimiz ham bir narsani taklif qilinganda, bir narsani aytib, dildan aytadigan so'zlarni mulohaza qilish kerak, quloq solish kerak va berilgan to'g'ri takliflarni ham qabul qilish kerak. Ayniqsa hozir mana shu yil bilasiz, prezidentimiz tomonidan xalq bilan muloqot va inson manfaatlari yilida odamlar juda ham ko'p qalblaridagi dardlarini gapirishyapti. O'zimiz ham hokimiyatlarga borib uchrashib ko'rishyapmiz. Hamma joyda aytilyapti, mana bunday qilinyapti, mana bunaqa yo'l noto'g'ri, mana shunaqa qilish kerak va hokazo deganda yoshlarimiz to'g'risida ba'zi salbiy fikrlarni bildirayotganlar bor. Biz bitta narsani aytyapmiz. Xo'p, shuncha narsa bor ekan, buni yechimi nima? Bizaga yechimini aytinglar, bizga yechimini ko'rsatinglar bizaga. Nima qilsak shu yoshlarimiz to'g'ri yo'lda bo'ladi?
qaysi yo'lni ko'rsatsak ular adashmaydilar, nima qilish kerak degan savolga javob topishimiz gohida nihoyatda qiyin bo'lyapti. Mana deydik, katta-katta masalan domlarda, boshqalarda har xil bir jinoyatlar qilayotganlariga to'g'risida gapirilyapti. Gapiringlar sizlar, deyapti. Xo'p, biz gapiryapmiz. Ammo ular masjidga kelmasa, boshqa qilmasa, ularga bir yo'llar ko'rsatadigan imkoniyatlar bo'lmasa, biz ungalarga qanday ta'lim beramiz? Shuning uchun o'sha bizaga yo'llarni ko'rsatinglar deb turin, rahbariyatdan mana shunday iltimoslarni ham qilyapmiz. Keyin masalan o'sha ijtimoiy tarmoqlarda mana rahbariyatga bu takliflarni ham aytdimki, agar biz ishlamasak, biz bir bo'lib turin, hamjihat bo'lib turin, fikr mulohazalarimizni bildirmasak, bizlar go'zal maqolalarni ko'paytirmasak, odamlar boshqa joyda o'qiydi. Boshqa tomondan izlayapti ular. Qanchasi chiqib, mana ko'ryapmiz, internetda fatvolar beryapti. Boshqa davlatlardan turib har xil narsalarni qilyapti. Ana o'shalarni o'qimasligi uchun ham bizlar ulardan ko'ra peshqadamroq bo'lishimiz kerak. Ko'proq ishlashimiz kerak, ko'proq chiroyli maqolalarni, savol-javoblarni ko'paytirsak, boshqalarni ko'rishlikka vaqti ham bo'lmaydi, imkoniyati ham bo'lmaydi. Kitoblarni bundan ham ko'paytirishimiz kerak. Mana hozir kitoblar chiqyapti, alhamdulillah. Bu hali ko'p joylarga yozilayotgan kitoblar kirib bormayapti va yozilayotgan kitoblarni ham targ'ibotlari kam. Bu kitoblarni mazmunlarini yetkazish borasida juda ham hali ko'plab ishlarni qilishligimiz kerak. İnşallah bunga sekin asta mana yollar ochilyapti, gapirish imkoniyat, takliflar berish yo'llari bo'lyapti. Alloh taolo nasib qilsa, mana shunday hamjihatlik bilan ishlarni qilsak, albatta yaxshi bo'ladi. Endi o'zim ham mana deyal ijtimoiy tarmoqda o'qib turaman, yozib turaman. Ba'zi maqolalarimiz ma'qul bo'ladi, ba'zilari ma'qul bo'lmaydi. Turli raddiyalar va hokazolar beradi. Ba'zi bir xillarni to'g'risi qo'yib urishib ham turamiz. Endi qo'yib urishib turish deganda, masalan, keksa yoshli odamlar azaldan tarbiyani kim bergan? Kattalar bergan. Xato qilsa kim to'g'rilagan? Kattalar to'g'rilagan. Mahallada bir noto'g'ri gap gapirib qo'ysak, yo noto'g'ri xatti-harakat qilsak, qo'ni-qo'shnilar, mahalladagilar quloqimizdan tortib, urib kerak bo'lsa, bizlarni to'g'ri yo'llarga boshlab qo'ygan. Shuning uchun gohida o'sha ba'zi bir noto'g'ri fikr mulohazalarni bersa, o'shalar shoyat bir to'g'ri yo'l topsin deb turib, gohida urushib qo'yib qo'yishga ham to'g'ri kelyapti. Maqsadimiz shu mo'min musulmonlarni o'rtasida, xalqimizni o'rtasidagi do'stlik, o'zaro islohotlar yaxshi bo'lsin deb gan maqsadda aytyapmiz. Mana rahmatli domla aytdilar, 20 yil oldingi holat bilan hozirgi holatni agar taqqoslaydigan bo'lsak, o'rtada juda ham katta tafovutlar bor. Bugungi kunda nafaqat masalan turli oqimlar, balki jamiyatimiz ichida bo'layotgan turli jinoyatlar, yoshlar o'rtasida sodir bo'layotgan har xil nomaqbul ishlarni ham nima qilish kerak, to'g'irlashimiz kerak ekan. Mana yaqinda 3 bola bittasini urib, shunaqa urib daraxtga osib ketibdi. 20 ga kirgan bolalar shunaqa jinoyat qilyapti. Nima uchun qilyapti? Ular birovni o'ldirishni og'ir gunohligi ekanligi to'g'risida eshitmagan. Avvalambor ko'plarni ota-onasini o'zini tarbiyalash kerak. Ota-onasi o'zi bilmagandan keyin farzandiga qayergadan o'rgatish mumkin. Shuning uchun Abdulla Avlona aytgan ekanlarki, tarbiyani kim berish kerak deganda, tarbiyani ona berish kerak. Birinchi tarbiyachi ona deb aytgan ekanlar. Ha, onani o'zida tarbiya bo'lmasa, u qanaqa qilib farzandiga tarbiya berishi mumkin? Unda ota bersin desa, endi otasi bittasi surnaychi, bittasi karnaychi bo'lsa va hokazo. Ularni o'ziga tarbiya kerak. Ularni qanaqa qilib farzandlariga tarbiya berishi mumkin degan ekan. Shuning uchun ham demak, bugungi kundagi meni beradigan taklifimki, mana shu ijtimoiy tarmoqlarda, Telegram va hokazolarda bizni imomlarimiz ham faol bo'lishliklari kerak. Olimlarimiz, ilmlik insonlarimiz faol berib bo'lib, yaxshi-yaxshi ma'ruzalar va hokazolar qo'yib borishsa, inshaalloh, demak, xalq bizni tinglaydi. Xalq bizga ergashadi. O'sha 20 yil, 30 yillik, 50 yillik oldindagi odob axloqlarni qaytarish yo'llarini va ustozlarimiz qanday yo'llar tutganligini biz bugun farzandlarimizga, yoshlarimizga albatta o'rgatishimiz kerak. Ustozga nisbatan hurmat, izzat, ota-onaga nisbatan hurmat, izzatlar to'g'risida
ko'p bir fikr mulohazalarni berishimiz kerak. Mana 89-yil, 93-yillardagi turlik mana Zohirjon akam guvoh, mana domlalarimiz guvoh. Shunaqa bir holatlar bo'lgan, qancha bir ixtiloflar bo'lgan. Bu ixtiloflardan chiqib ketishlikni o'zi bo'lmadi. Hammasi tushuntirish, ilm, ma'rifat bilan bugun inshaalloh mo'min musulmonlarning o'rtasida ittifoqchilik, do'stliklar, hamkorliklar yaxshi bo'lib boryapti. Ammo mana shu hamkorliklari, mana shu ishlarni ko'ra olmaydiganlar, yana o'sha eski bir urush janjallarini qumsayotganlar yo'q emas. Demak, bu day johillarga qarshi ma'rifat bilan kurashsak, ilm bilan kurashsak, ustozlar o'g'itlarini yetkizsak inshaalloh yana ham mo'min musulmonlarni obro'yi, hurmati, imomlarni ham hurmat izzatlari ko'tarilib boradi. O'rtalarimizda inshaalloh oqibat yo'qolmaydi. Shuning uchun ham demak, meni taklifimki, mana shunday bir go'zal yo'llarni qilishimiz kerak. Yana ham ko'proq kitoblar chiqsin. Va o'qishni foydasi, savoblari to'g'risidagi fikr mulohazalarini yana ham ko'paytirib borsak, inshaalloh Alloh taolodan so'raymizki, o'zining ulug' marhamatlariga inshaalloh sazovor bo'lamiz. Va yana bir aytadiganim, endi domlalar bir gapirsa gapiraveradi. Mana shu ustozlarning go'zal odoblarini targ'ibot qilishimiz kerak-da. Yana ustozimiz mana shunday inson bo'lgandilar. Ularning go'zal xulqlari, go'zal fe'llari, o'tirishlari, turishlari, salom berishni o'rgatishliklari, bir xato qilsa qanaqa tushuntirishlari to'g'risidagi o'zimizni ixlos bilan o'shalarga bo'lgan muhabbatimizni ko'proq yorishimiz kerak. Chunki o'shalarni yoshlarimiz ko'proq tinglaydi. O'sha to'g'risida bitta gapirib qo'ysangiz hammasi xursand bo'lib ketadi. Mana Alloh rahmat qilsin, do'st Muhammad domlamiz bor, Salohiddin domlalar, qancha olijanob domlalar bor. Gapirganda sekingina gapirib, chiroyli gapirib qo'yardilar. Mana o'shalarni hayotlarini ko'proq yoritsak inshaalloh yoshlarimiz ko'p ixlosmand, ko'p narsalarni bizlardan o'rganib, haq yo'lini tanlaydigan bo'ladilar. Assalomu alaykum. Tashakkur domla. Azizlar, bugungi suhbatimizning Ramazoni sharaf arafasida bo'lib o'tayotganini o'ziga xos hikmati bor. Zero Ramazonda qalblarimiz yumshaydi, iymonimiz ziyoda bo'ladi. Himmatimiz oshib, taat ibodatiga har qachongidan ko'proq mashg'ul bo'lamiz. Xatm Qur'onlar qilamiz. Bu tabiiyki, ilm izlab, ma'rifat izlab turli manbalarga, jumladan internetga ham murojaat qilamiz. Ammo har bir ishda bo'lgani kabi bu borada ham ustozlarning yo'lidan yursak, ularga ergashsak, inshaalloh xatolardan va gunohlardan xoli bo'lamiz. Bugungi anjumanimiz din va ilm omonatdir deb nomlangan ekan, ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining bu boradagi shaxsiy o'rnaklari, ibratli hayot yo'llari barchamizga namuna bo'lishi shubhasizdir. Anjumanimizda aytib o'tilgan muhim nuqtalar, bildirilgan qimmatli fikr mulohazalarini umumlashtirib, ularga o'ziga xos yakuniy xulosa yasash maqsadida so'zni noshir Ismoiljon domla Muhammad Yusufga beramiz. Marhamat. Bismillahir Rohmanir Rohim. Alhamdulillahi Robbil alamin was-salatu was-salamu ala khayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi va man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Allohumma shrah li sadri va yassir li amri va hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram ustozlar, aziz mehmonlar, Ramazon sharif arafasida o'tkazilayotgan bugungi ilmiy anjumanimizga xush kelibsiz. Qadamlaringizga hasanot. Ustozimiz, padari buzurgvorimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari ushbu ilm ma'rifat maskanini aynan mana shunday ilm majlislari, xayru baraka, ilmu irfon davralari uchun yurtimizda dinimizning, ilmning rivojiga xizmat qilish uchun tashkil qilgan edilar. Hazratimizning safdoshlari, shogirdlari, ustozlarimiz, ahli ilmlar, imom xatiblar to'planib turgan bugungi muborak jamlanishga Alloh subhanahu va taolo o'z rahmati va mag'firatini nozil qilishini, bu xayrli majlis sababidan ustozimizning ruhlarini shod aylashini iltijo qilib so'raymiz.
Bugungi davra suhbatini tashkil qilishdan niyatimiz avvalo Alloh taoloning roziligini topishdir. Qolaversa, ustozimiz boshlab ketgan go'zal an'anani davom ettirish, o'zot qoldirib ketgan ulkan ilmiy merosni o'rganish va xalqimizga yetkazish maqsadida to'planib turibmiz. Islomning 14 asrlik tarixi davomida ulamolarimizning fidokorona mehnati tufayli Islom ummati Qur'on va sunnatning atrofida sof aqida, haq mazhab atrofida birlashib, haq yo'ldan sobit qadam bo'lib kelyapti. Ustozimiz shayx hazratlari ham yetuk olim, ulug' mufakkir sifatida umrlarini ilm ma'rifat, ziyo tarqatishga bag'ishlab, Islomga, Qur'onga, sunnatga, el yurtga, xalqqa, vatanga, barcha musulmonlarga sidqi dildan xizmat qildilar. Bu zotning shiorlarini bir eslaylik. Ahli sunna va jamoa mazhabi asosida pok aqida va musaffo islomga intilish, Qur'on va sunnatni o'rganib amal qilish, islomiy ma'rifat tarqatish, salafi solih ulug' mujtahidlarga ergashish, bag'ri kenglik va birodarlik ruhini tarqatish, diniy savodsizlikni tugatish, ixtilof va firqachilikka barham berish, mutaassiblik va bid'at xurofatlarini yo'qotish. Shayx hazratlari o'z oldilariga qo'ygan bu ulug' maqsadga qanchalik erishganlariga har birimiz guvohmiz. Ustozimiz bu shiorning har bir bandiga avvalo o'zlari amal qilganlar. Shogirdlarini, yaqinlarini ham shunga chaqirganlar. Bugungi anjumanning mavzusidan kelib chiqadigan bo'lsak, ustozimiz ayniqsa bag'ri kenglik, birodarlik ruhini tarqatish, ixtilof va tafriqalarga barham berishda shaxsiy namuna ko'rsatganlar. U kishi har bir insonga biror aqidaviy yoki fiqhiy mazhab vakili emas, balki avvalo mu'min musulmon birodar sifatida qarar edilar. Uning avvalo iymoni, dinini hurmat qilar edilar. Odamlarning qarashi, fikrlari hazratnikidan farq qilsa ham, ular bilan muomalada hech qachon odob chegarasidan chiqmas edilar. Hech kimning ismini oshkora aytib ayblamas edilar. Ixtilofli qarashlarda ham masalani mohiyatini bayon qilardilar, ammo shaxslar haqida to'xtalmasdilar. Shogirdlardan biri hazratning huzurlariga kelib, bir odamni u kishi haqida nohaqqan ta'na qilyotganini aytib, bunga raddiya qilaylikmi deb so'radilar. Shunda hazrat: "Domla, sizni bu ishga vaqtingiz bormi?" "Meni bu ishga vaqtim yo'q. Ya'ni totishga sarflaydigan ortiqcha vaqtim yo'q" deb javob bergan ekanlar. Mana bu biz uchun hozirgi kundagi holatimizda juda katta o'rnak bo'ladigan narsa. Vaqtimizni bekorga sarflamaslik. Zero Qur'oni Karimda ham Alloh taolo "Istaizu billah va iza khatabahumul jahiluna qalu salama" deb o'zini Rahmonning bandalarini sifatida buni zikr qiladi. Ya'niki johil odamlar Rahmonning bandalariga murojaat qilib, ularni har xil vaqtni ketkazadigan narsalar bilan mashg'ul qilishga uringanlarda, ularga ya'ni omonlik tilashlik bilan kifoyalanishlarini zikr qiladi. Bu narsa hazratimizning hayotlarida shu yo'lni tutgan yo'llarini to'g'riligi yana bir o'zini isbotini topdi desak adashgan bo'lmaymiz. Fursatdan foydalanib e'tiboringizni bir masalaga qaratmoqchi edim. Hozirgi kunda eng ko'p berilayotgan savollardan internetda diniy faoliyat ko'rsatib turgan kishilar kimligi haqidagi savollardir. Bu meni o'zimga shaxsiy ham berilyapti. Zikr ahlidan so'rang hay'atiga kelgan savollarning ichida ham bu ko'p savollarni tashkil qiladi. Falon kishi haqida nima deysiz? Falon kishi hazratni shogirdlari ekan, shu to'g'rimi degan mazmundagi savollar tez-tez kelib turibdi. Ma'lumki, hazratning shogirdlari juda ko'p edi. Kimdir shaxsan o'zlaridan dars olgan, kimdir g'oyibona, kimdir kelib bir necha kun dars olgan, kimdir bir necha yil. Hazratning chet elda ham shogirdlari bor. Ularning ichida arablar ham, ruslar ham, turk, fors, chechen, dog'istonlik, xullas turli millat vakillari bor.
ular hazratdan dars olganlari tufayli o'zlarini shogird deyishlari mumkin. Ammo aslida hazrat shayx hazratlarining manhajlarini mahkam tutganlargina u kishining haqiqiy shogirdlari hisoblanadi. Hazrat o'zlari Hanafi mazhabda edilar. Shu bilan birga barcha mu'tabar mazhablar bilan hurmatda muomalada bo'lganlar. Aqidada Maturidiy bo'lgan edilar, ammo Ash'ariy va boshqa yo'nalishlarga ham o'zlarini chuqur hurmatlarini bildirganlar. Tasavvufda Naqshbandiya tariqatida bo'lgan bo'lsalar-da, shu bilan bir qatorda barcha haqiqiy tasavvuf tariqatlarini ham hurmat bilan tilga olardilar. Hazrat har qanday olimni, barcha ahli ilmlarni juda hurmat qilar edilar. Atroflariga jamlab to'g'ri pand nasihat berardilar. Doimo ular bilan mashvarat qilardilar. Ularni ham maslahatlarga quloq osar edilar. Bugungi kunda mana shu manhajni mahkam tutganlargina o'zlarini Hazratning haqiqiy shogirdi deb atashga haqlidirlar. Bu yo'ldan chetlashayotganlar, ixtilof odoblariga rioya qilmayotganlar, ahli ilmlarga yarashmaydigan holatlarga tushib qolayotganlar Hazratning haqiqiy shogirdlari deya olmaymiz. Kimki ixtiloflarga qarshi bo'lsa, tafriqani bartaraf qilsa, taraflarni isloh qilsagina ulug' ajdodlarimizning, ustozlarimizning yo'lini tutgan bo'ladi. Boshqalarga ham shu manhajni tutishni, unga qat'iy rioya qilishni tavsiya qilamiz. Biz avvalo o'zimizni isloh qilaylik, havoyi nafsimizni jilovlaylik. Allohning bandalari bilan, ayniqsa olimlar, ahli ilmlarga munosabatimizni, ular haqidagi aytayotgan fikrlarimizni to'g'rilab olaylik. Bu borada ham ustozimizdan o'rnak olaylik. Shayx hazratlari ahli ilmlarga munosabatlarda barchamizga namuna edilar. U kishi ulamolar, ahli ilmlar, talabi ilmlarga o'ziga xos go'zal muomala qilar edilarki, ularning har biri hazratga eng yaqin odam men bo'lsam kerak deb o'ylardi. Haqiqatan ham shunday edi. Ustozimiz har bir ahli ilm uchun eng yaqin inson edilar. Ba'zi odamlar faqat yaxshi holatlarini aytib, noxush holatlarini aytishmasa, Hazrat bu haqda boshqalardan xabar topib, kutilmaganda o'sha odamdan hol-ahvol so'rab qolar edilar. Chunki ularni o'z yaqinlariday ko'rardilar. Hollardan doim xabar olar edilar. Kimdir sal ko'rinmay qolsa yoki boshiga bir ish tushganini eshitib qolsalar, falonchi qani? Borib xabar olinglar, salom aytinglar der edilar. Va darhol ularning haqqiga duo qilar edilar. O'zlari haqiqiy olim bo'lganlari uchun zar qadrini zargar biladi deganlardek, ilm ahliga e'tiborlari nihoyatda yuksak edi. Ularni dinni yetkazadigan odamlar sifatida qadr qilardilar. Birgina misol. Hazratning yaqin muxlislaridan biri kotiblari Fozilxonga o'zidan ko'ra ancha yoshligi uchun yaqin tutib, muomalada biroz bemalol bo'lganida Hazrat u kishini alohida chaqirib, bu yigit o'zi hali yosh bo'lsa ham ahli ilmdir. Shuning uchun uni sizlar muomala qiling deb nasihat qilganlar. Biz ustozimizning ana shunday yuksak axloqlaridan o'rnak olishimiz kerak. Talab ilmning odobi, munozara, munoqasha odobini o'rgansak, unga amal qilsak, shunda bugungi kunda o'zaro munosabatlarda, ayniqsa internetda kuzatilayotgan tortishuv, ixtiloflar, ulamolarga tuhmat qilishlar barham topadi deb o'ylaymiz. Chunki ahli ilmga nafaqat tuhmat qilish, balki biroz bepisand muomala qilish ham mumkin emas. Ahli ilmni g'ibat qilayotgan, ularga tuhmat qilayotgan, aziyat yetkazayotganlar ilmsizligidan shunday qiladi. Shuningdek, o'zini ilm ahliga mansub deb turib, bilib-bilmay fatvo berayotganlar, odamlarga turli ayblarni qo'yayotganlar aslida ilmsizdir. Agar ular ilmli bo'lsa, bunday qilishga Allohdan qo'rqishardi. Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda
Estaizu billah innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Allohdan bandalari ichida faqat olimlarigina qo'rqadilar degan. Shunday ekan, o'zimizni ahli ilm deb sanasak, Allohdan qo'rqaylik, birovlarga aziyat yetkazmaylik. Aslida har birimiz o'zimizni malomat qilishimiz kerak. Bugungi dini diyonatdagi sustligimiz, nuqsonlarimizga turli bahonalarni, sharoit yo'qligini, imkoniyat yo'qligini ro'kach qilyapmiz. Ammo shayx hazratlari sharoit yo'q deb qarab turmaganlar. Bor imkoniyatdan foydalanganlar, sharoitni o'zlari yaratganlar. Birorta sababni deb dinni ishini, ta'limni ishini kechga surmaganlar, to'xtatmaganlar. Bugungi kunda ochilayotgan ulkan imkoniyatlar bizga nisbatan bo'lgan mas'uliyatni kuchaytiradi. Bu mas'uliyat avvalambor Alloh taoloni oldidagi mas'uliyatimiz. Qolaversa dinimiz, xalqimiz, el-yurtimiz oldidagi, kelajak avlod oldidagi ulkan mas'uliyatdir. Shuning uchun fitnalarga, ig'volarga chalg'amay, dinga, Qur'on va sunnatga xizmatni kuchaytiraylik. Ustozlarimiz boshlagan ishlarni davom ettiraylik. Fursatdan foydalanib, hammangizni bu kirib kelayotgan mohir Ramazon, Ramazon sharif oyi bilan tabriklashga ruxsat berasizlar. Alloh taolo kirib kelayotgan mohir Ramazonning sharofatidan barchamizning ko'nglimizdagi g'illig'ishni, gina qudratlarni yo'qotsin. Qalbimizni poklasin, bir-biriga ulfat qilsin. Chinakam islomiy birodarlik ruhini ato etsin. Azizlar, takliflarimizni qabul qilib, qimmatli vaqtlaringizni ayamay anjumanga tashrif buyurganingiz uchun barchangizga tashakkurlar izhor etamiz. Fursatdan foydalanib, Hilol nashr nashriyot matbaasi nomidan, Islom uz portali nomidan butun o'zbek xalqini, barcha yurtdoshlarimizni kirib kelayotgan Ramazoni sharif bilan muborakbod etaman. Alloh taolo bu muborak oyni yurtimiz uchun, butun dunyo musulmonlari uchun tinchlik, xotirjamlik, toat ibodat, taqvo oyi, Qur'on oyi qilsin. Iymon halovati, ibodat halovatini nasib qilsin. Alloh taolo ushbu oyning barakoti va sharofatidan barcha musulmonlarni iymonda, islomda bardavom qilsin, qalblarini ulfat qilsin. Barchamizga ahillik, tinchlik, totuvlik, yurtimizning, xalqimizning, dinimizning ravnaqi yo'lida hamjihat bo'lishlikni, yaxshilik va taqvo yo'lida hamkorlik qilishni nasib etsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Tashakkur domla. Alloh faoliyatingizga muvaffaqiyatlar bersin. Bugungi bahs munozara qilingan, so'z yuritilgan mavzular va umuman anjumanimizga yakun yasash yoki fikr mulohazalar bo'lsa, ularni eshitish uchun so'z navbatini ustozlarimizga bersak, so'z bor. So'z navbati O'zbekiston musulmonlari diniy idorasi raisi, maslahatchisi Abdulhamid domlaga, marhamat domla. Bismillahirrohmanirrohim. Muhtaram ushbu anjumanimiz, ilmiy ma'rifiy anjumanimiz ishtirokchilari, assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakotuh. Avvalambor siz azizlarga, xususan Ismoilxon janoblariga, O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi muftiy janoblarini 2.5 soat oldingi uchrashuvimizda aytgan gaplari shu bo'ldiki, mandan ko'pdan ko'p duoya salom ayting. Alloh taborak va taologa tazarruh qilib iltijo qilamiz, ishlariga o'zi muvaffaqiyat ato qilsin, o'zi yorim madadkor bo'lsin deb duo qilib qoldilar. Siz borib ishtirok eting deb. Bugungi anjumanimizni mavzusi din va ilm haqida ekan. Shunga binoan bir ikki og'iz so'zlasam-da, ketin ijozat bersanglar shu notiqlarni ba'zi bir so'zlarga mudohala qilsak degan umidimiz ijozatingiz bilan. Haqiqatan ham islom ummati boshqa dunyodagi barcha ummatlarga qaraganda ilm, ma'rifat, ulamolarga hurmat,
yuzasidan qilgan o'tgan zamonda va qiladirgan ishlari boshqa ummatlarga qaraganda juda katta hurmat, e'tibor bilan qaragan. Nimaga? Ilmga va ulamolarga. Bu narsani biz Qur'oni Karimdagi ilk oyatda ko'rishimiz mumkin. Alloh taborak va taolo sizni biz ummatga qiyomat kunigacha dasturul amal bo'lib qoladirgan Iqro oyati biz ummati islomga ilmga, ulamolarga nisbatan qanday yo'l tutishimizni aniq ochiq ko'rsatib qo'ygan. Adashmasam, Qur'oni Karimda ilm haqidagi va ilm ayn lom mim harfidan ishtiqoq bo'lgan so'zlar 426 marta takror topgan ekan. Bu ham shu dinimiz ta'limoti Qur'oni Karimga asoslangan ekan, shu Qur'oni Karimda ilmga bo'lgan ahamiyat qanchalik katta va ziyoda zikr qilinganligi ham shu ummati islomni ilmga bo'lgan intilishini belgilab beradi deb o'ylaymiz. Bundan tashqari ilm, ma'rifat, hikmat, bayinot degan so'zlar atrofida, ya'ni ilm ma'rifat atrofidagi so'zlar Qur'oni Karimda 700 martadan ko'proq takror topgan ekan. Bu ham mana shu ilmga bo'lgan ulamolarga bo'lgan ahamiyatni dinimiz asosi Qur'oni Karimda qanchalik ko'p ahamiyat berib zikr qilinganligini ko'rsatadi. Demak, shuni o'zi biz mu'min musulmonlar, siz ahli ilmlar, ilm ma'rifatga nihoyatda katta ahamiyat berishlik va bu dunyo najoti ham, oxirat saodati ham faqat ilmga bog'liq ekanligini yana bir bor ko'rsatadi. Bu yerda ulamolar haqida, ulamolarning xizmatlari haqida, ularga bo'ladirgan va bo'lgan ayrim noxush holatlar haqida gapirildi. Muhtaram Isojon domlamiz ahli ilmlarni vazifalari qanday bo'lishi to'g'risida anchagina yaxshi so'zlarni aytdilar. Shu ma'noda bundan bir oy muqaddam, ya'ni ahli ilmlarni ham yanada jamiyat a'zolari ichida ko'proq bo'lishlari, rasmiy o'quv yurtlariga borib yosh talabalar, o'quvchilar bilan uchrashishlari va dinimizni asoslaridan hozircha odob axloq va ota-ona hurmatiga o'xshagan narsalar to'g'risida ko'proq gapirish maqsadida davlatimizni yuqori rahbarlari tomonidan Toshkent Islom universitetini tamomlagan o'quvchi ustozlarni shu ishga jalb qilish to'g'risida ruxsat bo'lganligini e'lon qilingandan keyin shu e'lonni eshitgandan keyin o'z o'rnida so'z olib aytgan gapimiz shu bo'ldiki, bu sohada muhtaram imom xatiblarimizni ham o'ziga yarasha malakalari bor, o'ziga yarasha tajribalari bor. Yetkizinglarki, mana shu barcha respublikamizdagi 2000 dan ziyod masjidlarning imom xatiblari va noiblari mana shu yoshlarni ta'lim tarbiya ishida o'zlarini munosib hissalarini qo'shishlari mumkin ekanligini bayon qildik. Va bundan tashqari yurtimizdagi 10 dan ziyod o'rta maxsus islom bilim yurtini ustozlari ham va uni bitiruvchi talabalari ham mana shu Toshkent Islom universiteti bitiruvchilari bilan barobar bu ishga hozir nozir ekanliklarini izhor qilgan bo'ldik. Bu bilan domla sizni
mana shu ishda domlalarimiz, ahli ilmlarimiz birdan bir jon bo'lib harakat qilishlari kerak degan so'zingizni muqobilida. Alloh taborak va taolo Qur'oni Karimda وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان деп ачык айдын айтыпты. Биз мана шу кылядырган оша айтадырган сөзлөрүбүз такваага тааллуклык, жакшылыкка тааллуклык. Оша жаштарыбыз жакшы адап ахлак болсолар, динибиздин ярымы өзү адап ахлактан ибарат. Шундай эмесми? Agar shu yoshlarimiz o'zlarini kim ekanliklarini, odob-axloqlari qanday bo'lish kerakligini bilsalar, boshqa-boshqa tomonlardan ham, vatanga muhabbat bo'lsin, dinga muhabbat bo'lsin, Allohga bo'lgan iymoni e'tiqod qanday bo'lishligi shu asosda bo'laverishi mumkinligini yaxshi bilamiz. Shuning uchun umid qilamizki, inshaalloh mana shu narsalar hozir aytildi. Bu narsalar O'zbekiston musulmonlari idorasi rahbariyatiga ham ma'lum. Sekin astalik bilan musulmonchilik sekin astalik deganlarda bu narsa yanada kengroq bo'lib qolishi inshaalloh umid qilinadi. Ikkinchi notog'imiz bu internet sohasidagi gaplari va hozirgi paytda Facebook orqali insonlarni bir-birlariga bo'lgan muloqotlari va internetning o'ziga xos odob-axloqlarga rioya qilish to'g'risidagi so'zlari nihoyatda o'rinli bo'ldi. Shu o'rinda bir narsani men aytib qo'yishim o'zimga joiz deb bilaman. Shu mavzuda agarchi bu kishi e'tibor bergan yoki bermagan bo'lsalar uzr so'raymiz. O'zbekiston musulmonlari idorasi tomonidan 2 marta internetdagi xavflardan, internetdagi tahdidlardan himoya ostidagi birinchi kitobi, ikkinchi kitobi, ikkinchi kitobi ancha kengroq bo'lib chiqdi. Bir qo'lga olib ko'raylik. O'sha yerdagi shu internetdagi tahdidlardan o'zimiz ham, farzandlarimiz ham, oilalarimiz ham, jamiyatimiz ham, yoshlarimiz ham foydalanib, o'sha tahdidlardan qanday qilib himoyalanish to'g'risidagi narsalar shariatimiz ta'limotlarga muvofiq tarzda bayon qilingan shu narsalardan foydalanishga Hilol nashrini ham bir ko'rib qo'yishlikka tavsiya qilamiz. Uchinchi notog'imiz muhtaram imom xatiblarimizni agarchi o'zlarining shaxslariga doir bo'lgan ham bo'lsa, ularga aytadigan so'zimiz Alloh taborak va taoloni va la tahzan innalloha ma'ana hazrati Abu Bakr bilan hazrati rasulimiz sallallohu alayhi va sallam Madina munavvaraga hijrat qilib ketayotganlarda g'orda nozil bo'lgan oyati karimani aytish bilan u kishiga tasalli bermoqchimiz. Xafa bo'lmasinlar. Inshaalloh Alloh taborak va taolo hammalarimiz bilan birga bunday tushunmovchilik ishlar azaldan bo'lib kelgan. Hazrati Odam alayhissalomdan to oxirgi payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamgacha mana shunday holatlar bo'lib kelgan. Sekin asta bu narsa vaqt o'tishi bilan iziga tushadi. Endi u kishining takliflari xususida xulosa qilishimiz mumkinki, O'zbekiston musulmonlari idorasi shu yurtimizdagi barcha mu'min musulmonlarni diniy, ma'rifiy ehtiyojlarini qondirishni o'ziga bo'yniga xizmat qilib olgan ekan, shu yo'lda xizmat qilayotgan barcha imom xatiblarimizga taalluqli bo'lgan har qanday ijobiy yoki salbiy masalalarni yechib kelmoqda. Buni o'zlari ham, o'zlarimiz ham yaxshi bilamiz. Yaqinda harakat men qariyb bir hafta Surxondaryo viloyatida bo'lib, shu viloyatdagi tumanlarning biridagi imom xatibga bo'lgan tuhmat masalasini hal qilib kelishga harakat qildik. Bu narsa ham O'zbekiston musulmonlari idorasi o'zini masjidlarda ishlayotgan har qanday imom xatib 1 yil ishlaganmi, 10 yil ishlaganmi, 20 yil ishlaganmi, kim bo'lishdan qat'i nazar muftiy hazrat rahbarliklarida o'sha imom xatibning faoliyatiga
xolis baho berish va uni turli bo'xtonlardan yoki o'rinsiz ig'volardanmi himoya qilishga tayyor ekanligini ko'rsatib turibdi. Alhamdulillah, kerakli majlislar o'tkazildi. Shu imomni ustidan bo'lgan ig'volarni, tuhmatlarni bir qadar bartaraf etishga inshaalloh muvaffaq bo'lindi. Va biz xulosa qilib aytmoqchimizki, mana shunday holatlar bo'lsa, birgalashib O'zbekiston musulmonlari idorasiga murojaat qilaylik. Yoki shu narsani muftiy hazratga xo'sh to'liq har joylardan u kishi eshitmasdan borib shaxsan uchrashib bo'lgan voqealarni yoki bo'lgan ishlarni batafsil xabarini berish orqali mana shu bo'ladirgan noxush ishlarmi yoki gaplarmi yoki ig'volarni oldini olgan bo'lamiz. Shu munosabat bilan u janoblariga shu narsani bir yetkazib qo'yishi lozim topdik. İnşallah Allah tabarik ve taala bu narsalarni tezda u kishidan ko'tarsin deb duo qilib qolamiz. Endi o'zimizning asosiy mavzuyimizga o'tadigan bo'lsak, albatta din va ilm bu bir-birisidan ajralmagan holat. Din deganda ilm, ilm deganda dinni tushunamiz, uzviy bog'liq, xususan mana shu Hilol nashriyoti orqali mana shunday anjumanlarni bir yanada bir tizimlik o'tkazishni yo'lga qo'yilsa, shu sohada, shu mavzuda va shu mavzuga o'xshagan boshqa-boshqa mavzularni xo'sh tanlab olib, shu mavzular bo'yicha nutq qiladirgan, so'zlaydirgan yoki bahs olib boradigan yoki tadqiq ishlarini olib boradigan kishilarga shu mavzularni topshirilsa, shu reglament, ya'ni vaqtlari aniq belgilansa va shu bo'lgan anjumanlardagi aytilgan so'zlarni, fikrlarni rivojlantirib, iloji bo'lsa bir risolalar qilib chiqarilsa, bundan kelajakda o'zimiz ham va boshqa shu mavzularga qiziqqan kishilar ham istifoda qilishlari mumkin bo'ladi. Albatta, bundan tashqari mana Hilol nashriyoti o'zini boshqa nashriyotlarga qaraganda imtiyozi va imkoniyati bor deb bilamiz. U ham bo'lsa, arabiy ilmlardan, shariy ilmlardan xabardor bo'lgan yoshlarni bu yerga jam bo'lganligi, shuning uchun ham imkon bo'lsa, hozirgi paytda Sharqshunoslik institutida qanchadan qancha minglab qo'lyozmalar saqlanib kelmoqda. Ular faxr bilan aytishadiki, biz bu qo'lyozmalarni saqlab kelyapmiz deb. Saqlash boshqa, uni xalqqa yetkazish boshqa. Iloji bo'lsa, yo'lini qilib, rasmiy doiralardan izn olib, ana shu o'zimizni vatanimizda chiqqan ulamoi ikromlarni ilmni turli sohalariga bag'ishlangan maqtuqtot, ya'ni qo'lyozma asarlardan olib, ularni ham tadqiq qilib, ularni ham bahs qilib, ularni o'zbek tiliga tarjima qilib, iloji bo'lsa o'sha musobaqa qilib, shuni xalqimizga yetkazish ishlarida ham ishtirok etsalar. Chunki yaqinda adashmasam 18 aprel kuni Vazirlar Mahkamasi huzurida Vazirlar Mahkamasi farmoyish chiqardi. U farmoyishga muvofiq Abul Mu'in Nasafiyni Tafsiratul Adilla kitobini tarjima qilib, keyin xalq ommasiga yetkazish. Demak, bu narsa boshlandi. Tafsiratul Adilla nima ekanligini juda yaxshi bilamiz. O'zimizni dinimiz mafkurasini bayon qilgan Imom Maturidiyni tavhid kitoblariga bo'lgan sharh bo'lib hisoblanadi. Biz ham Hilol nashri, quddi Toshkent Islom instituti ustozlari kabi imkoniyatga, iqtidorga, salohiyatga ega bo'lganligi uchun taklif qilib aytayapmiz. Mana shunga o'xshagan qanchadan qancha kitoblarni, qo'lyozmalarni hozircha o'zimizda ajdodlarimizni
mana shunday kitoblarga qo'l ursak, shu narsani tarjima qilib yetkizsak, aqidamizni, sof aqidamizni har turli oqimlardan himoya qilishda va aqidamizni mukammal tushunishda va aqidamizga muvofiq ish tutishimizda bu kitoblarni o'rni beqiyos bo'lib hisoblanadi. Ba'zi bir kishilar aytishi mumkin, Turosiy kitoblarni vaqti o'tdi deb. Yo'q, Turosiy kitoblardagi bo'lgan har bir so'z, har bir kalimaga nihoyatda katta diqqat va e'tibor bilan qaralgan. O'sha paytda ham xuddi shunga hozirgi paytiga o'xshab dinimizga, aqidamizga xo'sh turli Mu'tazili bo'lsin, Murji'i bo'lsin, va boshqa oqimlar bo'lsin, chiqib o'shalardan xurujidan himoya qilishda yuzaga kelgan kitoblar bo'lganligi uchun ham hozir ham uni ahamiyati, ya'ni o'sha kitoblarning ahamiyati nihoyatda katta bo'lib hisoblanadi. Shuning uchun umid qilamiz, mana shu tomonlarga ham bir ahamiyat berilsa, mana shunday anjumanlarni yanada kengroq saviyasi balandroq saviya deganda ishtirokchilarni nazarda tutib aytayapman. Ishtirokchilarni ko'proq qilgan holda o'tkazilsa, inshaalloh bundan shu narsaga, shu Hilol nashriyotiga asos olgan muassasasining ruhlari ham inshaalloh shod bo'ladi va u kishini izlardan borganligimizga dalolat qiladi deb o'ylayman. Alloh taboraka va taolodan hammalariga mana shunday xayrli, savobli ishda ulkan muvaffaqiyatlar tilaymiz. Kelayotgan Ramazon oylari barchalarimizga muborak bo'lsin. O'zbekiston musulmonlari idorasi rahbariyati sizlarni ham mana shu Ramazon oyi bilan tabriklab qoladi. Ishlaringizga yana kattadan katta muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Mana hozir O'zbekiston musulmonlari idorasi tomonidan qilinayotgan juda ko'p ishlarni gapirib o'tilyapti. Albatta, juda katta ishlar qilinyapti, bilyapmiz, kitoblar tarjima qilinyapti. Juda ham ko'p viloyatlarga, shahar, tuman, hamma joyga borib kelyapti. Mana muftiy ham hamma katta xizmatda. Endi bitta narsani shu iltimos qilmoqchi edim-da, bu taklif masalasida. Mana hozirgi paytda nima rivojlanib ketyapti, mana texnika rivojlanyapti. Har kuni bo'layotgan ishlarni bir lahzada hamma bilyapti. Endi mana O'zbekiston musulmonlari idorasini ham Movarounnahr nashriyoti bor. O'sha joyda maxsus mana shunday teleko'rsatuvlar oladigan, ovoz yozadigan, masalan, studiyalar bor. Mana shu hozir juda ko'p narsalarni biz eshitib, muloqotlarni eshitib xursand bo'lyapmiz. Lekin mana shu xursandchiliklarda, mana shu xabarlarda tez-tez bir oyda bir marta yo 15 kunda vaqt o'tib ketgandan keyin emas, o'shani vaqti-vaqtida eshitib turilsa. Masalan, hozir saytlar bor. Bosh vakilligimizda ham saytlar bor. Bir oy Ramazon azan tuhfalarini, boshqalarini shu joylarda ham berib borilsa, albatta xalqimiz mamnun bo'ladi. Imomlarimizni taniydi, diniy idoralarning rahbarlarini taniydi. Buni bejizga aytayotganim yo'q, ko'p joyda falonchini taniysizmi desa, umrimda eshitmaganman degan savollarga javoblar ham bo'lyapti. Faqatgina buni to'g'ri tushunishni xohlaymiz, sababiki yana ham mana shu xalqqa yetkazadigan ma'rifiy tomonlarimiz juda ham yaxshi bo'lsin. Yana ham ko'proq bu diniy ma'lumotlarga egamiz mahbusin deganda qolaversa, mana shunday Hilol nashr va boshqa matbuotlar bilan bo'ladigan o'rtadagi munosabatlar juda ham go'zal bo'lsin, yaxshi bo'lsin degan fikrda bu so'zlarni aytayapman. Buni albatta to'g'ri qabul qilasiz degan umiddamiz. Maqsadimiz shu dinimiz, davlatimiz, millatimizning rivoji uchun bo'lgan ekan, hammamiz birlashib, yelkadosh bo'lib mana shunday ishlarda amal qilsak, diniy idoramizni ham obro'yi bir necha marta ko'tariladi, imomlarimizni obro'yi ko'tariladi. Tanilmagan ba'zi imomlarimizni tanishlikda imkoniyatlari bo'ladi. Chunki hali
biz bilmagan, hali o'rganmagan, hali zaxirada yotgan juda ham ko'p ilmli imomlarimiz ham bor. Ana o'shalarni qidirib topsak, o'shalarga ham bir imkoniyatlar bersak degan bir taklifim bor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin was-salatu was-salamu ala ashrafil mursalin amma ba'd. Assalomu alaykum hurmatli domlalar, ustozlar, ahli ilmlar. Alloh taolaga beadad hamd va sanolar bo'lsin. Mana bu ma'rifat markazida shayx hazratlarini davomchilari o'laroq sizlar o'sha hazratni niyatlarini amalga oshirish maqsadida harakat qilayotgan ekansizlar, Alloh taolo o'zi kuch-quvvatlaringizni ziyoda qilsin. Hozir endi bir ikkita domlalarni, haliga xususan Rahmatulloh qorini gaplarini eshitib, haqiqatda u kishini to'g'risida men ozgina yerligi nimadan eshitgan edim bo'lgan voqealarni. Endi mana shunday voqealar bo'lganda biz albatta payg'ambarimizni esga olishimiz kerak bo'ladi. Payg'ambarimizni hayot yo'llarini o'rgansak, payg'ambarimizni boshlaridan o'tkazgan mana shunday turli sinovlarni mana shunday holatlarda eslasak bizlarga tasalli bo'ladirgan holat bo'ladi. Chunki payg'ambarimizni mana shunday oxir zamon payg'ambari bo'lishiga qaramasdan sehrgarsan deb, boshqasan deb, yolg'onchisan deb, kazzobsan deb turli ig'vo fitnalarni qilinganligi, mana Surah An-Nur avvalida qanday tuhmatlarga uchraganligi, qanday insonlar tomonidan u kishiga ta'nalar qilinganligi, xususan Toifdagi voqeani eslasak, da'vatga chiqqanlarida, ularni toshbo'ron qilib haydaganlarida, oyoqlaridan, yuzlaridan qon oqib turganda Hazrat Jabroil kelib, "Ya Rasululloh, buyuring, mana ikkita tog'ni farishtasi sizni amringizga muntazir, ahli Toifni shundoq tog'ning tagida qoldiradi" deganda Allohga duo qilib, shoyatga mana shularni avlodlaridan Allohni tanidirgan bandalar chiqsa deb ularga, ya'ni duoyi badmas, balki duoyi xayr qilganlarini eslasak, mana shunday imom domlalarni boshiga mana shunday sinovlar tushganda albatta o'zlari tasalli oladigan hol bo'ladi. Mana domla aytdilar, ya'ni diniy idora mana shu imomlarni holidan xabar olib turibdi deb. Mana shunday holatlar bo'lganda albatta diniy idora, xususan mas'ullar o'zlarini munosabatini qat'iy bildirish kerak deb bo'ladi. Chunki o'sha qo'l ostida rasmiy ishlab turgan domla bo'lgandan keyin, u domla shariatga muvofiq gapni gapirgan bo'lgandan keyin, uni himoya qilib, albatta dinimiz ta'limotida mana shunday qilgan, bu o'zidan olib gapirgan yo'q, Qur'on, hadis, mazhabimiz asosida falon dalil bilan gapirdi deb ig'vogarlarni og'ziga urishlik asosiy diniy idoraning vazifasi bo'ladi. Ana o'sha diniy idora rasmiy munosabat bildirsa, ana o'shanda boshqa ig'vogarlar ham o'zini o'zi to'xtaydi. Masalan, bu Rahmatulloh qorining gapi. Isoqjon domlani to'g'risida ham shunday gaplar bo'lgan, uni ham eshitganmiz. Mana shunday holatlar bo'lganda diniy idora o'zlarini xodimini haq yo'ldami, demak, o'shani haqiqiy himoya qilishlikka o'tish kerak. Agar noshar'iy gapirgan bo'lsa, shariatga zid, davlat siyosatiga zid bir ish qilgan bo'lsa, unda uni axloq odobga chaqirsa bo'ladi. Lekin o'sha rasmiy saytlar orqali diniy idora munosabatini bildirsa, mana bunday alik fitnani avj olib turli boyaga aytyapti, mana 10 kun 15 kun bo'pti, alik tarmoqlarni tashkil qilib atay uyushtirilyapti domlalarni badnom qilishlikka deb. Ana o'shanday holatlarning oldini olishni asosiy omili o'sha rasmiy tashkilot, diniy idora o'zini qo'l ostidagi o'sha masjidlarning imomlarini, xususan endi norasmiylarini to'g'risak, men o'zini rasmiy imomlarini o'sha shar'iy gapni gapirganda himoya qiladirgan bo'lsa, ana o'shanda fitna ig'volarni oldi olinadi. Chunki payg'ambarimizning hadislari borki, kimki odamlarni rozi qilaman deb Allohning g'azabiga sabab bo'ladigan gapni gapirsa, Alloh unday bandani xor qiladi deydi. Haqiqiy iymoni bor odam, demak, o'sha Rasulullohning minbarida turibdimi, o'sha haq gapni gapiradi. Shariatga to'g'ri keladigan gapni gapiradi. U kimga yoqadi, kimga yoqmaydi, undan qat'iy nazar. O'sha boyagi hadisning davomida aytadi, kimki endi agar Allohni rozi qilib odamlarga yoqmasa ham o'sha gapni gapiradigan bo'lsa, Alloh o'zi kifoya qiladi unga. Alloh o'zi himoya qilib oladi.
dünyadaki barcha insonu jinlar agar yani boshqa hadisda keladi agar senga bir zarar yetkazishga harakat qilsa Alloh taqdiringda yozmagan bo'lsa uni hech bir hech narsa yetkaza olmaydi. Ammo uni aksi o'laroq Alloh taqdiringizga bir narsa yozgan bo'lsa butun dunyoni harakat qilib sizni qutqarmoqchi bo'lsa ular Allohning taqdirini o'zgartirib sizni qutqarib qola olmaydi deydi. Demak haqiqiy minbarda Rasulullohning minbarida turgan imomlar o'sha mas'uliyatni sezib shariat ahkomini to'g'ri yetkazib boryaptimi? Ularga nisbatan agar noto'g'ri fikr bo'lib kimlarningdir ig'vo fitnasi bo'ladirgan bo'lsa, albatta birinchi o'sha rasmiy idora o'laroq o'sha diniy idora o'zini saytlari orqali, mana ijtimoiy tarmoqlar orqali mana shunga bo'layotgan tuhmatlarni oldini olib, yo'q, bu kishi to'g'ri gapirgan. Musulmonchilikni, shariatni hukmini aytgan, bu o'ziniki emas. Qabul qilsang, qilmasang mana o'zing yo'lingni tutib ketaver, xolaning qilaver. Bu sizni majbur qilib aytayotgan yo'q. Birov so'ragan, o'shanga javobini shar'iy hukmni aytgan. U seni fikringa, seni jamoatingga, seni atrofingdagilarni fikriga olib borayotgan siyosatiga to'g'ri keladimi, kelmaydimi, bu unga aralashayotgani yo'q. Shariat hukmini aytadi, chunki bu o'shanga mas'ul. Shunga o'qigan, mana shunga ta'lim olgan, o'shani diplomini olgan, o'sha Rasulullohning minbarini o'shaning uchun egallagan. Mana shu shariat ahkomini to'g'ri yetkazadi. Agar shariat ahkamiga noto'g'ri agar ish qiladirgan bo'lsa, noto'g'ri bir noshariy ish aytib shunga targ'ib qiladigan bo'lsa, unda biz jazosini beramiz deb o'sha diniy idora albatta mana shunga munosabatni bildirib qo'ysa, biz o'ylaymizki, boyagidek noqulay holatlar bo'lmaydi. Hazrat bir aytib beruvdilar, mana shunday islom konferensiyalaridan birida mana shunaqa vaziyat munoqasha qilingan ekan, xususan mana dunyoda yuz berayotgan voqealar, musulmonlarga bo'layotgan har xil fitnalar, musulmon ulamolariga nisbatan aytilayotgan ta'na toshlari, har tomondan qilinayotgan fitnalar to'g'risida hammalar gapirib bo'lgandan keyin dedilar. Oxirida endi majlisim tugatilishida tilovat bo'ldi-da, qoriyam zakiy qori ekanlar, mavzuda o'sha hamma tushkunlikka uchragan paytida ahliga oyatni o'qidilar dedilar. Astag'izu billah. وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمْ الْأَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ O'sha oyat bilan tugatuvdi, hamma xursand bo'ldi. Ya'ni haqiqiy iymonda bo'lsalaringiz, birovlarni aytayotgan gaplari sizlarni xafa qilmasin, tushkunlikka tushirmasin. Haqiqiy iymonda bo'lsangiz, Alloh siz bilan bu sinov o'tadi, ketadi, albatta, keyingi kushoyishlar Alloh tomonidan bo'ladi degan mazmundagi o'sha oyatni o'qiganda nihoyatda hammani ko'ngliga xursandchilik yana qaytib, hamma xursand bo'lib o'shandan majlis tarqagan edi deb aytuvdilar. Demak, o'shanday domlalar mana hozirgi kunda domlalarni olib borayotgan ishlari ham nihoyatda og'ir. Chunki odamlarni, xususan yoshlarni axloq-odobi buzilib ketgan. Mana domla aytdilar, mana hozir davlat siyosati ham o'sha yoshlarga ta'lim berishga harakat qilinyapti dedi. Albatta, biz umid qilamizki, o'sha narsalar yo'lga qo'yilsa, yoshlarimizni ta'lim tarbiyasiga asosan ijobiy ta'sir ko'rsatadigan bo'ya domlalar o'zi aytdilar. Qayerga borsak faqat domlalarning hurmati bor, boshqa mas'ullarning hurmati yo'q deb. O'sha domlalar, hurmati bor domlalar o'sha ta'lim tarbiyaga agar bosh-qosh bo'lib, o'sha narsani agar tushuntirib boradirgan bo'lsa, albatta yoshlarimiz o'zlarini, ajdodlarining yo'lini tutib, yana axloqli, odobli, diniy diyonatli eli yurtiga xizmat qiladigan vatanga sadoqatli farzandlar bo'lishidan albatta umidimiz bor. Mana bu prezident janoblari ham mana bu borada ko'p harakatlar qilyapti biz bilganimiz. Mana Imom Buxoriy xalqaro islom markazini qurish to'g'risida hozir mana arab davlatlari bilan gaplari oboryaptilar. Kecha Saudiyaga borganda ham Islom banki bilan o'sha to'g'risida bir bitimni imzolab kelishlar o'shani tezlatish maqsadida. Mana Termiz shahrida ham Imom Termiziy markazini qurish to'g'risida harakat qilyaptilar. Buning maqsadi nima? Quruq xo'ja ko'rsinga emas. O'sha qilinayotgan ishlardan asosiy maqsad shularni adabiyotini o'zimizni tilga tarjima qilib, mana shu o'zimizning yurtimizdagi va qo'shni yurtlardagi musulmonlarga yetkazib, axloq, odob, mana shu iymon e'tiqodini kuchaytirib, o'sha ajdodlarni tanitib, o'sha ajdodlarga munosib farzand bo'lishlikka farzandlarimizni tarbiyalashlikka mana shunga qaratilgan asosiy maqsad. Faqat endi bunda jonbozlik ko'rsatish mana shu diniy idora domla imomlardan bo'ladi. Mana shu prezidenti boshlagan mana shu sa'y harakatlariga
harakat qilib, u kishining yoniga kirib, mana shunga maslahatini berib, mana shuni jadallashtirishda asosiy boshqosh bo'ladirgan mana shu diniy idora bo'ladi va rasmiy imom domlalar bo'ladi. Mana shular bu kishini mana shu olib borayotgan siyosatini qo'llab-quvvatlab, mana shu narsada o'zlarini harakatini ayamasa, kitob tarjimasi qiladimi? Boyagindagi maktablardagi tarbiyaviy ishlarda bo'ladimi? Qo'lidan kelgancha hissalarini qo'shib borsa, albatta buning natijasi tez kunlarda ko'rinadi degan umiddamiz va Alloh taoladan mana shu muborak ayyomlar arafasida duo qilib so'raymizki, kelayotgan avlodlarimiz ham o'zlarini ajdodlariga munosib farzandlar bo'lib borishligini Alloh nasib qilgan bo'lsin. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Avvalambor yig'in tashkilotchilari, tashabbuskorlariga tashakkurlarimiz. Ma'ruzachilar mas'uliyatni ado qilib, o'zlariga yuklatilgan vazifalarni to'la-to'kis bayon qilib berdilar. Ustozlarimiz mana xulosani ham aytdilar. Ikki og'iz so'zlariga bir ta'kidlash ma'nosida aytadigan so'zlarimiz: Al-ilmu lil-islam kar-ruhi lil-jasad. Islomda ilmning o'rni jasaddagi ruhga o'xshaydi. Islom ilm bilan tirik. Islom ilm bilan barhayot. Islom ta'limotlarida inson hayotini hamma tasarrufotiga alohida odoblar, ko'rsatmalar bayon qilingan. Islomning ruhiga aylangan, islomning joniga aylangan ilm juda mukammal ta'limotlar, ko'rsatmalar, tavjihotlar bayon qilingan. Olimlardan talab qilingan odoblar va olimlarning oldidagi omma ga qo'yilgan talablar hammasi bayon qilingan. Ta'lim, tarbiya xuddi egizlik doim birga yuradi. Ta'lim ilm o'rgatish bo'lsa, tarbiya bir ma'nosi odob o'rgatish. Ilmni oldiga doim odob hamroh bo'lishi kerak. Al-ilmu kal-ghayth wal-akhlaqu tirbatuhu. In tafsudil ardu tadhhab ni'matul matari. إبليس أعلم أهل الأرض قاطبة والناس تلعنه في البدو والحضر. إلمنا عددة عدب أنا شنو مقامي هي. إلمن لي أدمنا عدب وش طلب قلنجان درجة بوسة وإلمنا إلمن لي أدمنا أزجهم نفع بار وجميعتهم منفعة بار. Ilmning oldida mana ustozimiz aytganlaridek olim odamni oldida har xil shunaqa fitnalar, har xil sinovlar kelar ekan. U keladigan sinovlar hammasi olim odamni o'sha xizmatdan chalg'itish xolos. Xizmatdan chalg'itishni har xil yo'llari bor. Diqqatini, nazarini, butun xotirasini o'shanga bag'ishlab qo'yib, bu yerda xizmat qolib ketaveradi. Ana shu masalada mana hozir ham aytildi, ustozimiz bizlarga juda katta ibrat edilar. Unaqa narsalarga qaramaganlar, e'tibor bermaganlar. Olim odam johil odamni yaxshi taniydi. Al-alimu ya'riful jahila li'annahu kana jahilan. Wal jahilu la ya'riful alima li'annahu lam yakun alima. Olim odam bir paytlar ilmsiz bo'lgan. Shuning uchun johilni yaxshi biladi. Johil odam olimni tanimaydi. Chunki unda ilm yo'q, unga erisha olgani yo'q. Shuning uchun olim odam doim johillarni bilib qo'yish kerak. Bu johillar bu nima biladi? Desa bo'ldi olam guliston. O'shanga o'ziga yarasha munosabat. Unga qilinadigan muomalada ham odob doirasidan olim odam chiqib ketmaydi. Hazrat Ali'ni o'sha qadariy bilan bo'lgan suhbatlari juda katta ibrat. Qadarni inkor qiluvchi odam munozara qilganda Hazrat Ali bor haqiqatni aytdilar, qo'ydilar. Talashib o'tirganlari yo'q. Huwa tariqun mudlimun la taslukhu va bahrun amiqun la talijuhu va sirrullohi fi ardihi fala tufshihi. Ana shu
qadarga shunday baho berdilar. Demak, qadarda gapirmagan odam qadarni ko'p biladigan odam hisoblanadi. Ana shu chiroyli munozalardan keyin boyi qadariy odam Alloh taolo hidoyat berib to'g'ri yo'lga kirgan ekan. Qadar masalasida to'g'ri fikrga kelgan ekanlar, iymonlarini to'g'rilab olgan ekanlar. Ana shu ahli ilmlar demak, o'sha bor narsani, bor masalani aytadi, qo'yadi. Endi ilmliklarning oldida ilmsizlarga ham dinimiz qo'ygan odoblar bor. Ilmli odamlarni hurmatini joyiga qo'yish. Kitoblarimizda keladi, bir davraga bir odam kirsa, kirib qolsa, davraga salom berish uni zimmasidagi vazifa hisoblanadi. Agar davrada olim odam o'tirgan bo'lsa, olimga alohida salom bersin dedilar. Shu shariat, islomiyat ana shunday olimga maqom berib qo'ygan. Unga alohida salom bersin. Endi dunyoda ham u johil odam ilmlikni hurmat qilsa, hurmatini joyiga qo'ysa, foydasi kimga? Foydasi o'ziga. Bu dunyoda ham foydasini ko'radi, oxiratda ham foydasini, ajr savobini ko'radi. Joyiga qo'ymasa zarar o'ziga. Nuh alayhissalomni oldilariga o'sha qarshi bo'lgan, musulmon bo'lmagan odamlar bolalarini olib kelib, mana bu odamlar ehtiyot bo'l deb qo'yar ekan. Axiri nima bo'ldi? O'zi ham g'arq bo'ldi, bolalari ham g'arq bo'ldi. Boyagi olimning hurmatini qilmaydigan, behurmat qiladigan johillarning ahvoli shu. O'zi ham halok bo'ladi, agar bola-chaqasini o'sha narsaga undasa, bola-chaqasi ham halok bo'ladi. Uning o'rniga biz ololmadik ilmni. Ilm olish kerak. Bularga ixlos qil. Ilm olish uchun olimlarga ixlos qil. Ularning xizmatini qil. Ularning nazarini top. Ularning duolarini ol desa, o'ziga ham foyda, bola-chaqasi ilmli bo'lib qoladi. Ana ularning oldidagi mas'uliyat. Payg'ambarimiz alayhissalom aqilul kiroma asaratihim. Ulug'laringizni xatolarini o'tinglar dedilar. Xatolarini kechiringlar dedilar. Chunki olimlar ham inson. Inson bor joyda kamchilik bo'ladi. Mabodo bo'lib qolsa, ko'rib qolsangiz kamchilikni o'ting. Ularning zimmasidagi mas'uliyat. Ommaning zimmasidagi bu odob. Ko'rib qolsa ko'z yumib ketadi. Chunki bu ham inson. Bu ham banda. Sallu xalfa kulli barrin va fojirin. Ha? Fitnaga hech qanaqa yo'l qoldirganlari yo'q payg'ambarimiz. Kim bo'lsin qat'iy nazar imom, fojirmi, boshqami, solihmi, tolihmi, orqasidan namoz o'qib ketavering dedilar. Avomun nosdan talab qilingan odob. U orqasidan namoz o'qib ketaversin, fitnachi bo'lmasin. Xulosa qiladigan bo'lsak, mana bu yig'in inshaalloh juda bir barakotli, chiroyli bir yig'in bo'ldi. Hoji akamiz aytganlardek bu narsa, bu ishlar inshaalloh bardavom bo'lib tursa, bir xayrli ishlarning davomi bo'ladi. Alloh taolo hammamizni ana shu xayrli ishlarimizni o'zi bardavom aylasin. Xizmatlarimizga Alloh barakot bersin. Assalomu alaykum. Ustozlarimizning qimmatli fikr, mulohaza va takliflari uchun tashakkurlar aytamiz. Mehmonlarimizda fikr, mulohazalar bo'lsa, marhamat. So'z navbati Islom ota jami masjidi imom noibi Hasanxon qoriga, marhamat. Muhtaram ustozlarimiz nasihatlarini tugal qilib aytdilar o'zi. Men ikkita nuqtani o'ylab turdim, shuni ikki og'iz to'xtalib qo'ysam deb turibman ijozatinglar bilan. Birinchisi, endi bu anjumanimiz yozilib, elga taqdim qilinayotgani uchun o'sha ijtimoiy tarmoqlarda ahli ilmlarga bo'lgan munosabatlarda ommaga bir fikrni aytmoqchi bo'lamiz. Shu bahoni shuni yetkazmoqchiman. Hozir olimlarni, qorilarni oddiy hech narsaga ahli yetmaydigan odamlar ham kerak bo'lsa bir taftish qilishmoqchi. Hazrat bilan bir majlisda bo'lganimizda bir kishi shikoyat qildi hazratga. Hazrat, bu domlalaringizga bir nasihat qilib qo'ysangiz dedilar. Dedi deyurdi. Hazrat aytdilarki, nega dedilar. Undoq bundoq deyurdi, siz to'xtang. Sizga savol. Domla sizga aytganingizga yurish kerakmi yo siz domlaning aytganini qilishingiz kerakmi dedilar. Haligi odam to'xtab qoldi. Bilib qo'ying, domlaning shariati bor. Domla shariatga ergashadi. Siz domlaga ergashasiz, domlaga siz taftishchi bo'lmaysiz deb so'zini kesib qo'ygandilar.
Hozir qorilarni, masalan, Ramazon oyida, Ramazon oyi kelyapti mana, Ramazon kunlari kelsa, xatmga o'tadigan qorilar ham endi xalqni oldiga chiqadi-ku. Ularni taftish qilishni boshlashadi. Ahli ilm domlalarimizni yana taftish qilishadi. Bittasi yozyapti, domlalar daromadini, hisobotini bersin xalqqa. Nega senga xalqqa domla hisobot beradi? Uning savdosi bor, tirikchiligi bor. Kim hisobot beryapti hozir o'zining daromadidan? Yana birov yozibdi, ilmni hurmat qilish kerakmi, ahli ilm nima deb? Bir-biriga zid narsami bu? Ahli ilmni hurmat qilish, ilmni hurmat qilish bu bir-birini taqozo etadigan narsa. Ana o'sha bahs munozaralarini kuzatsangiz, aksarida nafs havo ustun. Hammasida. Birortasida xolis dinni g'ami bo'lsa juda kam. Biz ularga xitob qilib aytmoqchimizki, azizlar, Qur'on, ilm bu din. Ahli ilmga bo'lgan hujum shaxsga hisoblanmaydi bu. Ahli Qur'onga bo'lgan tahdid bu shaxsga hisoblanmaydi bu. Bu bilib qo'ying, diningizga, Qur'oningizga, iymoningizga tahdid va mana shunday deb tushunsalar inshaalloh yaxshi bo'lar edi. Ko'p odamlar faqat shaxsni ko'ryapti-da, uni ortida ilm turganini his qila olmayapti. Ikkinchi aytmoqchi bo'lgan so'zimiz ustozlarimiz ta'kidladilar, ajdodlarimizning asarlarini o'rganish borasida bir harakatlarni jadallashtirish ma'nosida. Bu borada hammalaringiz bilasiz, Hazrat Alloh rahmatiga olsin eng katta ishni boshlagandilar. O'sha oltin silsilada aynan Imom Buxoriyning asarlarini, qo'lyozmalarini asl matnlardan, nafaqat o'zimizdagi matnlardan, balki dunyodagi eng mo'tabar matnlardan tiklangan. Undan keyin Imom Termiziyning asarlari ham matnlari ana shunday ravishda tiklandi. Undan tashqari mana o'zimiz borib izlandik, mana shu sharqshunoslik qo'lyozmasidan va Alisher Navoiy adabiyot institutini fondidan foydalanib Hazrat Navoiyning ayrim asarlarini matnlarini tayyorlab mana shu Hilol nashrida nashr qilindi. Hazrat o'zlari Hakim Termiziyning bir murshidlarga murshidning odobi haqidagi kitoblarini qilgandilar. Mana shu narsalar bo'lib turibdi, alhamdulillah. Endi duolaringiz bilan inshaalloh jaddallashib, yaxshilashib borishini umid qilamiz. E'tiborlaringiz uchun tashakkur. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Anjumanimiz so'ngida o'tganlarimizni yod etib Qur'on xatm qilingan, xatmni tugatib berishni ham o'zingizdan iltimos qilamiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين پروردگارا عزیزان قلارمز کوترب اوزنگ التجا قلمز حاضرگی علمی مجلسمزدا نتیجستن بولادرگان ثواب سمرالر همدا ختم قرآن کریملردن بولادرگان ثواب سمرالرنی اولان بار حضرتمز محمد صلی الله علیه و سلمنینگ روحانیتلریگه برچه انبیای کرام و رسولی زاملرنی روحانیتلریگه خصوصاً برچه‌مز اوچون استاد برچه‌مز اوچون این یقین انسان بولگن شیخ محمد صادق محمد یوسف رحمت الله حضرتلرنی روحانیتلریگه بخشیده قلدیک الله تبارک و تعالی اوتگنلرمزنی برچه‌لرنی غریق و رحمت شایسته جنت قلگن بولسن من شونده خیرلیک سوابلیک، ذخیره آخرت که سبب بلدگان اشلرمزن، عملرمزن الله تبارک و تعالی بردام ایلگن بلسن. الله تبارک و تعالی مسلمانلرگه آمد، دینمزگه قوات برسن. منشو ساخده خزمت خلیبکن برچه امامرمز، اهل علملرمزگه الله تبارک و تعالی اوز یار مددکار بلسن. بلردن ترلی فتنلردن، ترلی بختاللردن، ترلی قینچلگلردن اوز خذ حمایت ده سخلسن. آل بر لب کن منشون ده خیرلیک، سوابلیک اشلر نم بر دام بولش لگن. الله تبارک و تعالا همیشه بر دام ایلگن بولسن. و صلی الله علی سیدنا و نبینا محمد و علی آله و اصحابه اجمعین برحمت کیا و رحمت الله.